Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, hurmatli xalqaro press-klub ishtirokchilari. Bora assalomu alaykum deymiz. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning parlamentga qilgan murojaatnomasidan kelib chiqadigan vazifalar tahlili va ijrosi bo'yicha media rejaga asosan xalqaro press-klub mana shu 2 hafta davomida Orol va Orolbo'yi mintaqasidagi vaziyat, u mintaqadagi o'zgarishlar, mamlakatimizga investitsiya jalb qilish va O'zbekistonni ijtimoiy rivojlantirish mavzularida tahliliy muloqotlar o'tkazdi. Buni ko'pchilik televideniya orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib bordi. Bugun ham murojaatnomada ta'kidlagan eng muhim mavzulardan biri, demak, xotin-qizlar va oila masalalari. Bu borada amalga oshirilayotgan ishchil islohotlar va albatta ba'zi muammolarni sharhlaydi. Prezidentimiz aynan o'sha murojaatnomada xotin-qizlar va oilalar masalasida aytgan fikrlarini hozir so'ralarimizdan iltimos qilamiz. Bizga yana bir marta eslatsalar, keyin muloqotlarimizni davom ettiramiz. Marhamat. Xotin-qizlar va yoshlarni davlat tomonidan ijtimoiy qo'llab-quvvatlashni yanada kuchaytirishimiz lozim. Bu borada joriy yilda ko'rilgan amaliy choralarga qaramasdan haligacha og'ir turmush sharoitida yashab, ish bilan ta'minlanmagan 13 mingdan ziyod xotin-qizlar borligi achinarlidir. Mehnat vazirligi va Xotin-qizlar qo'mitasi hududiy hokimliklar bilan birgalikda bir oy muddatda ana shunday ayollarni ish bilan ta'minlashga qaratilgan dastur ishlab chiqishi zarur. Markaziy bank, Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri rahbarlariga 2019 yilda turmush sharoiti og'ir bo'lgan 1600 nafar xotin-qizlarni imtiyozli kreditlar asosida arzon uy-joylar bilan ta'minlash vazifasi topshiriladi. 1600 nafar xotin-qizlarga uy-joy berish bu hech qachon bizda tajribamizda bo'lmagan. Agar biz ayollarimizga sharoitlarni yaratsak, bu juda katta muvaffaqiyat. Davlat bo'lib bunga tayyor bo'lsak, mahalliy hokimiyat bo'lib bunga tayyor bo'lsak, oramizdagi masofa qisqarib boraveradi. Birinchi savolimiz tabiiyki Tanzila Kamolovna, birinchidan ishtirokingiz uchun rahmat. Biz bilamiz, doim press-klub sessiyalarida ishtirok etasiz. Prezidentimizning hozir ma'ruzalarini eshitdik, vazifalar aniq va tiniq qo'yildi. Shundan kelib chiqib, birinchi savolimiz mana 2019 yilni birinchi oyi sal turib yaqinda tugaydi. Bugun qo'mita o'zining oldida shu murojaatnomadan kelib chiqib, qanday vazifalarni amalga oshirish belgilagan. Albatta, vazifalar ko'p. Shularning orasida xotin-qizlar masalasida eng birinchilari, eng ustuvorlari, eng keraklari nima bo'ladi? Birinchi navbatda o'sha ayollarimizni ijtimoiy muammolarini hal qilish. Birinchidan o'sha uy-joy masalasi, uy-joy muammolarini hal qilish. Nogironligi bo'lgan ayollarimizning barcha ehtiyojlarini qondirish. Undan tashqari ayollarimizning bandligini ta'minlash, oilalarimizni mustahkamlash. Bizning hayotimizda uchrab turgan turli salbiy illatlar bor. Bu ayollarimiz o'rtasidagi o'sha turli jinoyatchilik holatlari yoki bo'lmasam ayollarimiz ish qidirib chetlarga na kasbi, na ko'nikmasi bo'lib chetlarga chiqib ketib qolish holatlari bor. Buni oqibatida bizning farzandlarimiz, bizning o'sha turmush o'rtoqlari aziyat chekmoqdalar. Mana shularning muammolarini hal qilish, undan tashqari ularni turli oqimlarga bilib-bilmasdan kirib qolishlari, huquqiy madaniyatni oshirish masalalari ham bizning ustuvor vazifalarimiz bo'lib hisoblanadi. Dilorom Husniddinovga savolim bor edi. Dilorom opa, 2019 yilda ayollar huquqini himoya qilishga oid parlament qanday qonunlar ishlab chiqadi va ayollarga, xotin-qizlarga oid to'g'ridan to'g'ri amal qiladigan qonunlar bo'ladimi? Buning uchun dastlabki qadamlar qo'yiladimi? Bu yil prezidentimiz tashabbuslari bo'ldiki, shu kelib hukumat a'zolari parlamentga hisobot beradi va murojaatni ijrosi bo'yicha har 3 oyda shu narsalar bo'ladi. Mana hozir Tanzila Kamolovna axborot berdilar. Sizda bundan buyon mana shu qo'mita bilan birga har 3 oyda eshituvlar bo'lishi va u yerdagi masalalar qanday qo'yilishi rejasi bormi? Bu to'g'risida ham gapirib o'tsangiz. Hozir oldinga surilyapti. Bu nafaqat parlament a'zolari, balki fuqarolik jamiyati institutlari tomonidan ham shu erkak va ayollarning huquqlari va imkoniyatlari tengligi kafolatlari to'g'risidagi qonun qabul qilinishi kerak degan g'oyalari bor va bundan tashqari shu maishiy zo'ravonlikni oldini olish ga bag'ishlangan shu to'g'risidagi qonun loyihasini ishlab chiqish g'oyalari bor. Bu borada hozir ishlar ketyapti va aytish kerak, mana shu qonunlarni to'g'ridan to'g'ri amal qilishi masalasi ham hozir bizlarni oldimizda bir katta vazifa bo'lib turibdi. Men bir misol keltirishim mumkin.
Hozirgi vaqtda parlamentimizda reproduktiv salomatlik to'g'risidagi qonun loyihasi ustida ish olib borilyapti. Mana shu qonun loyihasini ko'rganimizda u yerda ko'pgina havolaki normalarni ko'rdik. U Sog'liqni saqlash vazirligiga, demak, berilayotgan havola normalar. Aytish kerak, reproduktiv salomatlik bu spetsifik masala bo'lgani uchun bu havolaki normalarni biz kamaytirishga harakat qilyapmiz. Ammo lekin yoppasiga, birdaniga biz hamma havolaki normalarni demak bartaraf qila olish imkoniyatimiz hozirda yo'q. Va bunga biz bosqichma-bosqich o'tishimiz kerak degan fikrlar ham bo'lyapti va albatta biz harakat qilamiz bu qonun loyihasini to'g'ridan-to'g'ri amal qilishiga shu asoslar yaratishga. Tanzila Kamolovna, qo'shimcha qilasizmi, marhamat? Shu jumladan oilaga taalluqli bo'lgan qonunchiligimiz ham ancha eskirib qolganligini biz hozir ko'rib turibmiz. Ayniqsa mana oila ilmiy vazirlar mahkamasi qoshida tashkil qilingan oila ilmiy amaliy tadqiqot markazi tashkil qilinganda bu yerda zamonaviy oila qanday bo'lishi kerak, unga qo'yilayotgan talablar qanaqa, mana shu savollarni ishlash jarayonida shunga amin bo'ldikki, oila kodeksiga ham, mehnat kodeksiga ham, umuman olganda ko'pgina qonunlarimizga o'zgartirishlar kiritishimiz kerak. Birinchi navbatda o'sha nikoh yoshi nuqtai nazardan nikoh yoshini belgilashda yigit va qizlarga bir xil yosh, o'sha muomalaga layoqatli bo'lib hisoblangan 18 yoshdan etib belgilash masalasini biz taklif bilan chiqmoqchimiz. Undan tashqari ikkinchi masala mana ajrimlar masalasi juda ko'p muammoga aylangan. Shuncha olib borilayotgan ishlarga qaralmasdan ajrimlar hali keskin kamayishiga erisha olmayapmiz. Lekin ajrimlarni biz tahlil qiladigan bo'lsak, ko'pincha uchinchi taraf aralashuvi bilan ajrimlar yuz berayotganligi. Shuning uchun biz uchinchi tomon aralashganda oila buziladigan bo'lsa, uchinchi tarafga ham qandaydir bir chora ko'rish masalasini ham qonunlarga o'zgartirish sifatida kiritmoqchimiz. Undan tashqari ajrimlarni mana ko'p fuqarolarimiz chet elga ishlashga ketishadi. Ishonchnoma orqali ajratib yuborish holatlari ham bor. Mana shu narsalarni ham bekor qilish masalasini biz hozir kiritmoqchimiz. Maishiy zo'ravonlikni oldini olish bo'yicha qonun loyihasi hozir u hamma jamiyatimiz tomonidan mana muhokama qilindi. Hozir biz buni ko'rib chiqish jarayonida mana shu 19-yilda albatta buni kiritish nimasida turibmiz, arafasida turibmiz. 19-yilda qancha arzon uylar quriladi? Nima uchun bu savolni sizga berayapman? Juda ko'p chalkashliklar bor. Haqiqatda uyga muhtoj odam shikoyat bilan yuribdi, lekin qanaqadir uyi bor, uyga ehtiyoji yo'q odamlar shu arzon uylarga, endi qo'pol bo'lsa ham aytish kerak, uyalmasdan da'vogarlik qilib yuribdi. Shuni mana 2020-yil hadima keladi. Umidvor ayollar ko'p, prezidentimiz o'z chiqishlarida aytdilar. Bu yil asosiy e'tibor ularni arzon uy-joylar bilan ta'minlash, nogiron ayollarga ko'mak berish, bank kreditlari berish. Shuning uchun aniq tiniq yilni boshida bir reja qo'yib olganmi Qurilish vazirligi? Qancha uy quriladi va qanchasi aynan manzilli ayollarga beriladi? Marhamat. O'zbekiston Respublikasining 2019-yilgi investitsiya dasturiga asosan 15,010 ta xonadon bu yil 2019-yilga mo'ljallashtirilib, pullari aniqlashtirilib, loyiha smeta hujjatlari tayyorlanib, hozir ekspertizadan o'tkazish jarayonlari ketyapti. Shu 15,010 ta xonadondan 2010 tasi dar haqiqat ijtimoiy ahvoli og'ir, oilasida nogironlari bor, muhtoj zaifa ayollarga ajratish rejalashtirilgan. 2010 ta dedingiz, shu raqamni siz qayerdan olgansiz? Xotin-qizlar qo'mitasidanmi yo o'zingizlar monitoring qilasizlarmi? Buni bizlar Xotin-qizlar qo'mitasi, mahalliy hokimiyatlar, Qoraqalpog'iston vazirlar kengashi, viloyat hokimliklarini mutasaddi rahbarlarini tavsiyasi bilan olganmiz. Shu 19-yilda 2010 ta odam uyga ko'chadi. Nogironligi bor muhtoj ayollar. Ayollar to'g'risida. Ayollar to'g'risida. Xo'p, 2019-yil 31-dekabr kuni bir buni hisobotini ko'tarasizmi? Haqiqatan shu ayollar yangi 2020-yilda shu uyda kutib oladimi yoki bitta ikkitasi qolib ketadi? 2017-yilda 1207 ta shunaqa ayollar nima bo'lgan? Uy joyga ega bo'lgan. 2018-yilda 1576 ta. Bu hamma ayollarning ro'yxati Xotin-qizlar qo'mitasida ham bor, chunki bu imtiyozli kreditlar, buni 25% hozir mana hamkasbimiz aytib o'tadilar, 25% ni
xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi to'lab beradi. 75%ini Markaziy bankda imtiyozli krediti 20 yil davomida to'lanadi. Shuning uchun bu har bir ayol ro'yxatda, bu ro'yxat shakllantirilishi mahalliy hokimiyatlar bilan birgalikda xotin-qizlar bosh-qosh bo'lib xotin-qizlar demak, siz va'da berasiz, masalaga o'rin qolmaydi. O'rin qolmaydi. Hurmatli spikerlar, keling umumiy gaplardan chekinaylik. Dasturlar o'zimizniki. Bugun 21 ta mana xalqaro press klub jamoasi yig'ilib, bugungi mavzuga oid 21 ta punkt bor. Buni chuqur ayollar va oila masalasini chuqur tahlil qilishimiz kerak. Tanzila Kamolovnaga savolim bor edi. Tanzila Kamolovna, mana hozir yuqorida aytildiki, 2010 nafar o'sha muhtojlarga yil oxirigacha uy berilar ekan. Muhtoj ayollarga. Ayollarga, ha, aynan. Mana shunday monitoringga olib boriladimi? Ba'zida bo'ladiki, ommaviy axborot vositalari uchun ma'lumot beriladiki, haqiqatda mana shu oilaga shu uy ajratildi deb. Haqiqatda esa buning isbotini ko'rmayapmizda. Mana shuni kimdir nazoratga olyapti, monitoringini olib boryapsizlarmi? Bunday uy berish tajribasi bizning mamlakatimizning mustaqillik yillar tarixida bo'lmagan. Mutlaqo birinchi marotaba o'zi umuman uy-joy qurilishi, kam ta'minlangan oilalarga uy berilishi, ayniqsa ayollarimizga uy berilishi bu tarixda bo'lmagan. Shuning uchun ish jarayonida qandaydir bir bitta yarimta xatoliklar ham bo'lishi mumkin, siz aytayotgandek. Lekin buni mexanizmi to'g'risida aytadigan bo'lsak, yagona bir tizim qilganmizki, barcha jamoat tashkilotlari bir bo'lib ishchi guruh qilib, ular xonadon-xonadon aholining ahvolini o'rganadi va ularning ehtiyoji, kim uy-joyga muhtoj, kimning nogironligi bor, unga turli reabilitatsiya vositalari mavjud, kimga tibbiy yordam kerak, kimga moddiy yordam kerak va har birini tashxisi qo'yilib, oilani mana shularga individual yordam ko'rsatiladi. Uy-joy berilish masalasida esa har bir mahalliy hokimlik qoshida maxsus komissiya bor. Komissiyani rahbari bu xotin-qizlar qo'mitasi emas, ular ham a'zo, bu yerda barcha jamoatchilik mujassam bo'lgan bu komissiyaning tarkibida. Mana shu komissiya har bir ayollarimizni biz xotin-qizlar qo'mitasi shunday ayollarni olib kelishadi, birga kelishadi, hujjatlarni rasmiylashtirishga yordam berishadi va mana shu komissiyaning xulosasi bilan ular respublika xotin-qizlar qo'mitasiga viloyat hokimining murojaati bo'ladi. Hammasi asoslangan, hammasi o'rganib chiqilgan, o'sha mezonlarga to'g'ri kelgan bo'lishi kerak. 19-yilda muhtaram prezidentimiz e'lon qilganlaridek 1600 nafar nogironligi bo'lgan og'ir ijtimoiy holdagi ayollarimizga biz 60 milliard so'm mablag'ni yo'naltiramiz. Lekin bu degani 1600 ta ayol olar ekan xolos emas. Boshqa manbalar ham bor. Davlatimiz tomonidan moliyalashtiriladigan, ya'ni o'sha 25%ini davlat byudjeti tomonidan qoplab beriladigan, u bilan biz 3000 dan ortiqroq ayollarimizni uy-joylik qilamiz. Bitta yarimta kimidir uyi bo'lib ayollarga berilib, undan keyin qandaydir bir bizni nimamizda bo'ldi bu narsa. Lekin o'ylaymizki, 19-yilda biz juda ham bittadan-bittadan hammasini ko'ramiz, bunday xatoliklarga yo'l qo'yilmaydi. Rahmat. Mehnat vazirligi, hozir sizga biz oldingi sessiyadagi savollarni ham beramiz, chunki yana takror aytish kerak, oldingi sessiya O'zbekistonni ijtimoiy rivojlantirish sessiyasida Mehnat vazirligidan vakil kelmadi. Buni sizga aytib qo'ymoqchimiz, siz orqali rahbariyatingizga aytib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Hartugul, bugun xursandmiz sizni ko'rishdan. Bugun O'zbekistonda qancha ishsiz ayol bor va 19-yilda ularning qanchasi aniq ish joyi bilan ta'minlanadi va qaysi resurs asosida? Marhamat. 1 million atrofida ishsiz ayollar bor. Ayol bor. Bor. Bizning hisobimizcha. Endi bu haqiqiy ishsiz ayollar, lekin aksariyat bandligi ta'minlangan mavsumiy ishlarda ishlayotgan ayollarimiz o'rtasida ham doimiy ishlarga o'tish, rasmiy sektorda faoliyat yuritish istagini bildiradi. Agar ularni ham hisoblasak, bizda 2.5-2 million atrofida ishsiz ayollar, ya'ni ishga muhtoj ayollarni hisobini berishimiz mumkin. Ishlayapti-yu, lekin norasmiy, mavsumiy ishlarda ishlayapti. Ularga agar biz ish o'rin taklif qilsak, munosib ish o'rin taklif qilsak, doimiy mehnat daftarchasi yuradigan ish o'rin taklif qilsak, ular shu bajonidil shu rasmiy sektorga o'tishga rozi bo'ladigan ayollar ham bor. Xo'p, 19-yilda qancha 2019-yilda 413 mingta doimiy ish o'rinlari respublikada yaratiladi. Demak, bundan kamida 50%, ya'ni 200 mingdan ortig'i ayollar hissasiga to'g'ri keladi. 13 ming nafar, mana hozir Tanzil Kamolovni aytib o'tdilar, og'ir turmush sharoitidagi ayollarni bandligini ta'minlash bo'yicha manzilli ro'yxatlarini shakllantirdik va ularni ishga joylashtirish bo'yicha manbalarni aniqlab oldik. 2019-yilda
220 ming ayolni vaqtinchalik jamoat ishlariga jalb qilish bo'yicha rejani qilib olganmiz va Moliya vazirligidan bu bo'yicha 400 milliard mablag' ajratildi. Keling, bitta savol beray sizga. Hozir shu kecha kunduzda O'zbekistondan migratsiya bilan bog'liq bu. Xorijga chiqib ketayotgan ayollarning taqdiri qanday? Va 19-yilda qanaqa tartibda chiqib ishlaydi? Xususiy kompaniyalar orqali qancha ayol chiqib ishlaydi? Qayerga boradi? Sharoiti qanaqa bo'ladi? Mana shu kecha kunduzda 36 ta xususiy bandlik agentligi davlat reyestridan o'tdi. Shulardan biz 16 tasiga tashqi mehnat migratsiyasiga, ya'ni fuqarolarni chetga ishga joylashtirishga litsenziya berdik. Albatta, bu dalolat shundanki 2019-yilda tashqi mehnat migratsiyasiga, ya'ni o'sha bizda ish kuchi ko'p. Keling, tahlil qilmaylik. Buni hamma biladi. Siz savolga aniq javob bering, do'stim. Qancha ayol 19-yilda migratsiya orqali xorijga ishga chiqish monitoring qilingan. U ayollarimiz hammasini O'zbekistonda ishga joylashtiramiz desek, bu sal mubolag'a bo'ladi. To'g'ri. Xorijga chiqadi, biz yopib qo'ya olmaymiz mamlakatimiz darvozalarini. Shuning uchun siz aniq faktlar bo'lsa ayting, bo'lmasa Markaziy bank vakiliga so'z beramiz. Marhamat. Bizni o'zimizni prognoz bo'yicha vazirlikni tizimi orqali 25 ming ayolni migratsiya agentligi orqali chet elga ishga joylashtirish hamda xususiy bandlik agentliklariga ayollarni ishga jalb qilishga ko'maklashish. Buni hozir sizga aniq prognozni aytish imkoniyati yo'q, sababi ular yangi tashkilotlar, yangi mehnat bozoriga qadam qo'yadi. Demak, yil davomida saytlarga aytib qo'yiladi, ochiq bo'ladi. Albatta, u o'zi hozirda o'zida, hozir shu 33 ta o'tgan, 36 ta o'tgan bo'lsa, shularni 20 tasini o'zi internetda veb saytiga ega. Korrupsiya holatlariga qanaqa barham beriladi tizimingizda? O'zingizlarning ichki tartibingiz bo'yicha. Xuddi mana shu masala bo'yicha, mana shu xususiy bandlik agentliklari bizga korrupsiyani yo'qotishga imkoniyat beradi. Sabab fuqarolarda tanlov imkoniyati paydo bo'lyapti. Ularni o'zaro raqobati paydo bo'lyapti bu yerda. Narx tushadi, sifat oshadi. Ayolning ishsizligini boshqa sabablari ham borda, masalan, oilada erkak bor. Biz bilamizki, oilani baribir ta'minoti erkakning zimmasida bo'lish kerak. Lekin erkaklarni o'zi ham ikki toifaga bo'linadi. Ya'ni o'sha xotinini ishlatib qo'ymaydigan erkaklar va xotinini bemalol xorijga ham chiqib ketishiga hech qanday to'sqinlik qilmaydigan erkaklar bor-da. Mana shunga men munosabatingizni bilmoqchi edim. Qanday mana ehtimol mana shu ham bir ayollar o'rtasida ishsizlik muammosining kelib chiqishiga bu ham bir omildir ehtimol. Bu ham bir sababdir ehtimol. O'zi hozir mehnat bandlik vazirligining vakillarini aytgan gaplarida 1 millionga yaqin ayol dedilar, lekin umuman olganda hozir 299 ming ayollarimiz ishsiz sifatida ro'yxatga olingan, lekin bular o'sha norasmiy sektordagi mehnat qilayotgan ayollarni ham ishsiz sifatida aytdilar, shuning uchun soni bunchalik ko'payib ketdi. Lekin biz aytib o'tishimiz kerakki, mana shu 299 ming ichida 186 mingini uyma-uy yurish oqibatida aniqlandi. Demak, haligi aytganingizdek, biz ayollarimiz bir xilda o'zlarini o'sha xarakterlari, milliy urf-odatlarimiz bir joyga borib o'sha bandlik xizmatlariga hisobga turishni xohlamaganligi, uyalganligi tufayli ham ishsizman deyishga uyaladi. Keyin norasmiy sektorda mehnat qilayotgan ayollar ham o'zini mehnat huquqini talab qilish, mehnat daftarchasi ochilishi, oyligini haligi vedomost orqali olish yoki konvertda olmaslik, mana shu masalalarda ko'pida huquqiy madaniyati ham yetishmaydi. Shuning uchun biz bu borada juda ham katta ishlarni hozir Bandlik vazirligi bilan Savdo sanoat palatasi bilan reja qilganmiz. Lekin hozirga aytgan savolingizda juda ham katta jon bor. Hozir mana ayollarimiz, chetga chiqib ketgan ayollarimiz bizda 219 ming nafarni tashkil qiladi. 219 ming nafar ayollarimiz chetda. Lekin oxirgi 2 yilda ichida aytib o'tishimiz kerak, bizni juda ham quvontiradigan narsa, oldinlari qaytib kelishmasdi ular. Mana uyma-uy yursangiz ham, gaplashsangiz ham, farzandingiz qolib ketdi. Bir xilda bo'lardiki, farzandini mehribonlik uylariga topshirib, yoki bolalar shaharchasiga topshirib qo'yib, bir yil qarab turinglar, ishlab kelaman deb ketib yuborgan holatlar ham ko'p bo'lgan. Lekin bizni quvonarli holati, mana 2 yildan beri bizni ayollarimiz qaytib kelyapti. Qaytib kelgan ayollar hozir 161 ming nafarni tashkil qilyapti. Ularni hammasini, biz hammasini ro'yxatini olib olib, bittama-bitta ish taklif qilish mexanizmini hozir ishlab chiqqanmiz. Bir xilda erkaklarimizda shunday bir tendensiya paydo bo'lyaptiki, ayol ishlayapti, demak men uyda o'tirishim mumkin degan. Yoki ayolini chetga chiqarib yuborib ham, ayol kishi erkak kishi hech narsa qilmasdan o'tirish holatlari ham bor. Ayol kishi agar turmush o'rtog'i ta'minlab qo'yadigan bo'lsa, agar o'zida ishlash xohishi bo'lmasa, u ham ayolning huquqi. Ayol bemalol uyda farzandlarini chiroyli tarbiyalab, chiroyli oilani bekasi bo'lish bu uning huquqi va buni biz qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Bu ayollarni ham biz jamiyatimizda
hammaga ko'rsatib, namunali farzandlar, namunali o'sha turmush o'rtog'iga chiroyli oilani yaratganligini biz hamma xalqimizga ularni ham ko'rsatishimiz kerak. Qancha nafar erkaklar chetga chiqib ishlayotganligi yoki qancha nafar ayollarning chetga borib ishlayotganligi haqidagi ma'lumot berildi. Bu degani xuddi mana shuncha oilalarda farzandlar yoki otasiz yoki onasiz katta bo'lyapti deganida, bularning kelajagi haqida ham biz qayg'urishimiz kerak-ku, to'g'rimi? Oilalar bilan ishlash, oilalar bilan tushuntirishlarni olib borish, farzandlarning tarbiyasida ham otaning ham onaning ishtiroki baravar muhimligi haqida qandaydir bir tadqiqot ishlarini yoki o'rganishlarni olib borasizlarmi? Shu ma'lumot bazalari hozir shakllanib kelyapti, yo bo'lmasa salomatlik bilan muammo bo'lgan nechta oilalarimiz bor va bu muammolarga kim davlat tomonidan, nodavlat tashkilotlardan, jamoat tashkilotlaridan kim mas'ul? Mana shuni vaqtida bizga diagnostika qilsak, vaqtida uni yo'l xaritasini ishlab chiqsak, bu oilaga turmushi og'ir sharoitidan olib chiqib olishga, yo bo'lmasa salomatlikka yordam berish, yo bo'lmasa bandlik masalasini va hokazo masalalar bo'yicha hukumat tomonidan barcha tizim yaratilgan. Bu tizim faqat vaqtida va sifatli xizmat ko'rsatish kerak. Barcha imkoniyatlar ham yaratilgan. Mana shu ma'lumotlar bazasini biza hammamiz birgalikda shakllantira olsak, bunga birinchi qadam boshlangan, ma'lumotlar to'planyapti. Bevosita uzr, ming bora gapingizni bo'ldim, uzr. 19-yil haqida gap ketyapti. Siz umumiy konsepsiyangizni tushunamiz. Xalqaro press-klub yil davomida sizlarning masalalarini albatta o'rganib qilamiz. 19-yilda oila markazi oiladagi nechta muammoni bartaraf qilishga yo'naltiradi kuchini? Va qaysi muammolarni, shuni bilaylik. Mana endi ajrashib ketgan, murakkab vaziyatga tushib qolgan ayollarimizni psixologik o'ziga bo'lgan ishonchini ko'tarish va shu orqali ularni axborot texnologiya vositalari bilan, internet bilan o'quvlarni tashkil etib, shu bilimlar, ko'nikmalar orqali o'zini bandlik masalasini hal etishga ham dasturlarimiz ishlab chiqildi. Rahmat. Bizning mamlakatimizda 8 millionga yaqin oila bo'ladigan bo'lsa, 10 mingdan ortig'i bizda notinch oila hisoblanadi. Muammoli oila, ya'ni qandaydir bir er-xotin kelishmovchiligi, qaynona kelin kelishmovchiligi va hokazo. Biz mana shularni birgalikda, ya'ni o'sha mahalla qoshida tuzilgan jamoatchilik tuzilmamiz orqali biz ulardagi notinchlikni bartaraf qilish bo'yicha ish olib boramiz. Tanzila Kamolova, bitta raqamni ayta olasiz, bitta muammoli oilani qancha foizi ajrashish yoqasida turibdi? 30 mingdan ortiq oilamiz hozir ajrashish yoqasida turibdi. Biz mana Oliy sud bilan birgalikda O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi memorandum imzolagan. Biz hozir mana hozir ham kuzatishingiz mumkin. Viloyatma viloyat yurib o'sha ajrimga juda ham yaxshi hozir mexanizm qilinganki, Oliy sudga, sudga yoki bo'lmasa FHDYoga ariza bergan ajrim to'g'risida fuqarolar bilan, o'sha oilalar bilan borib individual suhbatlashamiz. Suhbatlashganda aniq bo'ladiki, arzimagan sabablarga ham ajralish yoqasida turishibdi. Shu 30 mingdan ortiq oilalarimiz bor. Shuni biz oila markazi, mahalla, nuroniy hammamiz birga bo'lib din vakillari bilan birgalikda ularni yarashtirish va oilasini to'liq o'sha farzandlar yetim bo'lib qolmasligi uchun biz shu ishlarni tashkil qilamiz. Rahmat. Markaziy bank ayollarga kredit berishda 19-yilda qanaqa dastur qo'lingizda bor? Yilning oxiri bilan qancha mablag' berasizlar ularni ijtimoiy himoyasiga, ish bilan ta'minlanishiga va tadbirkorligiga? 2019-yil uchun ayol tadbirkorligini rivojlantirish maqsadida bir qancha imtiyozli kreditlarni tavsiya qiladi. Ushbu kreditlarni tijorat banklari orqali aholiga, ya'ni o'sha ayollarga ayollar olishi mumkin. Birinchi yo'nalishimiz har bir oila tadbirkor davlat dasturi bo'yicha tadbirkorlik faoliyatini boshlash mumkin. Tadbirkorlik bilan shug'ullanish niyati bo'lgan ayollar. Ikkinchisi kollej bitiruvchilari, maktab bitiruvchilari keyinchalik biznes bilan shug'ullanish niyati bo'ladigan bo'lsa, yoshlar kelajagimiz davlat dasturi orqali ham imtiyozli kreditlarni olib turib, o'zlarining biznes g'oyalarini real hayotga tatbiq qilishlari mumkin. Shu bilan birgalikda imtiyozli kreditlar jarayonida hunarmandchilikni rivojlantirish jamg'armasi tomonidan taqdim etilgan resurslar bor. Ushbu resurslar ham imtiyozli kredit toifasiga kiradi. Nodirjon, biz mana Mo'ynoqda bo'ldik 2 hafta oldin. 31 ming aholi bor, oila bor. Har yili 600 ta 700 ta farzand tug'ilyapti. Mo'ynoq qaytib yana qadrini tiklayapti, hayotga qaytayapti. Uyda odam, ayollar bekor o'tiribdi. Sizga keldi bankka. Uyda ishlamoqchiman, kredit ber.
berasiz mi? Qanaqa shart bilan berasiz? Shartlari, kredit olish tartibini men sizga tushuntirib o'tsam hozir. Birinchi navbatda fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlariga murojaat qilish ma'qul. Ularni tavsiyasiga asosan o'sha shahar, tuman hokimliklari hokimliklar bilan birgalikda xotin-qizlar qo'mitasining tavsiyanomalari orqali bankka boriladi. Ular tasdiqlab berishgan taqdirdagina, ya'ni haqiqatan ham shu fuqaro masalan tikuvchilik faoliyati bilan shug'ullanish imkoniyati bor, shu faoliyatni olib keta oladi degan tavsiyanoma bo'lgandan keyin bank tomonidan imtiyozli kreditlar ajratiladi. Bo'ldimi? Pasport, tavsiyanoma, yana nima so'raysiz? Tikuv mashinasi bor, garovga imzo qo'yib qo'yaylik. Biznes reja o'z navbatida bo'lish kerak hamda oldi-sotdi shartnoma, ya'ni sotib kredit hisobiga sotib olinishi kerak bo'lgan o'sha asbob-uskunalar shunga o'xshagan narsalar uchun 19-yilda banklarning qancha resursi bor? Shunaqa ayollarga pul bera oladimi? Resursi bormi? Resurs bazasi yetarli. Bera olasiz. Qancha murojaat bo'lsa bera olasiz. Da, bundan tashqari savolim bordi. Mana shu hujjatlarni yig'ish va hujjatlarni sizlarga olib borgandan keyin qancha vaqt ichida u o'sha kerakli mablag'ni ola oladi bankdan? Bunga qancha mablag' so'ramayapti? Nilufar to'g'ri aytdi. 20 million so'm. Qancha vaqt talab etiladi? Yo 30 million so'm. Bankka ariza kelib tushgandan keyin 3 kun ichida arizachiga kreditga talabgor bo'lgan fuqaroga javob xati beriladi. Ya'ni kredit beriladi yoki berilmaydi. Rahmat. Bundan tashqari yana bitta qo'shimcham bor edi, imtiyozli kreditlar to'g'risida. 2018-yilda Vazirlar Mahkamasi huzurida tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash jamoat davlat jamg'armasi tashkil qilindi. Ushbu jamg'arma orqali ham tadbirkor ayollar o'zlariga kompensatsiyalar to'lab olishlari mumkin, o'zlari uchun olishlari mumkin. Ya'ni kompensatsiya to'lash mexanizmi joriy qilindi bizga. Rahmat. Hozir studiyamizga marhamat. Marhamat. O'sha farmon bilan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha chiqarilgan farmon bilan bizning qoshimizda fond tashkil qilingan, ayollar va oilani qo'llab-quvvatlash fondi. Mana shu fonddan ham maxsus mablag'lar xotin-qizlar tadbirkorligini rivojlantirishga yo'naltirilgan. Agar 18-yilda biz 50 milliard so'mni yo'naltirgan bo'lsak, 19-yilda 100 milliard so'mni mana shu mikrokredit bank va xalq banki orqali 7% o'sha imtiyozli kreditlarni ayollarimiz olishi mumkin. Rahmat. Jurnalistlarimizdan savol mana kutib qolishdi. O'zbekiston 24 telekanali tayyor turibdi ekan savolga. 2018-yilning oxirgi kunlarida ijtimoiy tarmoqlarda oqdaryolik ayol haqida bir video tarqadi. Bu juda ham bir insoniylikka to'g'ri keladigan bir jihat deb bo'lmaydi. Mana shu videoda bir noinsof ayolni juda qattiq tahqirlab uryapti. Ikkinchi noinsof erkak uni videoga olyapti. Unga noto'g'ri tergov qilyapti, unga noto'g'ri qaror chiqaryapti. So'ramoqchiman, kim mana shu ayolning taqdiri bilan qiziqdi? Oqdaryoda hozir Mavjudaxon juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Haqiqatan Oqdaryoda bo'lgan voqea bu birinchi voqea emas. Umuman ayollarga taalluqli bo'lgan zo'ravonlik ko'rsatilgan. Men aytib o'tishim kerakki, men o'zim borib keldim Oqdaryoga Samarqand viloyatiga xizmat safari davomida. Haqiqatan ham mana shunday voqea bo'lgan. Lekin u hukm chiqarilganda ana shu video tarqalmagan paytda hukm chiqarilgan ekan bizga ma'lum bo'lishicha. Video chiqarilgandan keyin qaytadan bosh prokurorning nazoratida bo'lib, qaytadan tergov ishlari boshlangan va hozir tergov ishlari davom etyapti. Aytib o'tishimiz kerakki, bu kim bo'lishdan qat'iy nazar, u ayolmi, erkakmi, kimi qadriga, shaniga qandaydir bir zug'um o'tkaziladigan bo'lsa, albatta u qonuniy chorasini oladi va biz bunga ishonamiz, o'ylaymizki, bosh prokurorni nazoratida turibdi. Bu masala hal bo'ladi. Ikkinchisi, bu ayolni masalasi bilan shug'ullanganda borganimizda haqiqatan u ayol o'sha fermer xo'jaligida qandaydir bir ish bilan oldin mavsumiy ishlarga jalb qilingan turmush o'rtog'i bilan. Hozir bu ayol ishsiz, 3 nafar farzandi bor. Biz borib u ayolni oldin ham shug'ullandirilgan, lekin farzandlari kichkina bo'lganligi uchun ish joyiga borib qatna olmasligi uchun ishdan u voz kechgan edi. Lekin hozir biz unga boshqa yo'nalishdagi ishlarni taklif qilganimizda u ayol shu ishlar bilan shug'ullanishga rozilik berdi. Ya'ni kasanachilik mehnati bilan uyida o'tirib, u ayolni bandligini ta'minlash, bolalarini o'sha maktabgacha ta'lim muassasalariga joylash, bu ayolimizni jamiyatga faol qo'shish masalasini biz muhokama qilib oldik. Ayol hozir mana shu narsalarga
rozi bo'lgan. Demak, shunga o'xshash barcha holatlar bosh vazir o'rinbosari, ya'ni sizning nazoratingizda. Har bir voqea, masalan, respublikada mana Katta Qo'rg'onda bo'ldi bunaqa voqea. Har bir voqea imkoniyat darajasida men o'zim ham borib xabar olishga nima qilaman, lekin aytib o'tishimiz kerakki, juda ham to'g'ri aytdilar. Bu narsani videoga olish, bu narsani tarqatish, bu ham umuman ayollarimizni sharmanda qilish bilan teng masalada. Sizga qo'shimcha yana bitta shu savoldan kelib chiqib. Birinchisi, munosabatingiz haqiqatan shu ayol bilan siz uchrashdingizmi yoki telefonda gaplashdingizmi parlamentdagi vakil sifatida? Ikkinchisi, shu videoga olib butun mamlakatga, butun ommaga tarqatish bo'yicha qonunchilikda bir jiddiyroq chora ko'riladimi deputatlar yoki tarqataveramizmi yana ayollarni shunaqa qilib? Albatta, bu mudhish voqea. Aytishim kerak, to'g'ri, men u bilan bog'langanim yo'q. Bunga nisbatan biz parlament tomonidan chora ko'rganimiz yo'q. Huquqni himoya qilish qonunlarimizda qo'yilgan. Lekin o'sha amaliyotda, huquqni qo'llash amaliyotimizda hali ko'p mexanizmlar o'sha yo'lga tushmagan. Bizni deputatlarni bu yerda imkoniyatlarimiz yo'q. O'sha protsessual bir masalalarga kirishga, bizni aralashishga huquqimiz yo'q. Ular bor albatta. Bitta narsaga kelishib oldik. Facebookdagi va telefon qo'ng'iroqlari bilan shug'ullanayotgandim, qaytib chiqdim. Juda ko'p kirish so'zlari bo'lib ketyapti. Juda ham ko'p. Bugun bizani teletomoshabinlar ko'rishyapti. Ular aniq savol beryapti, aniq javob kutyapti. Iltimos, kirish so'zlarisiz bitta gap uch marta qaytarmasdan o'taylik. Savolingiz ikkinchi qismiga o'ting. Keyin bular so'ramoqchi bo'lgani, siz shaxsan deputat sifatida shu e'tiroz, biz parlament aralashmaydi, lekin o'zingiz telefon qilib qo'ng'iroq qilib xabar oldingizmi? Yo'q deylik, bo'ldi. Marhamat. Bugun nikoh o'qilayotganda erkaklarga qanday talab qo'yiladi? Ular o'zlarini, ayollarini e'zozlashga, qadrlashga va himoya qilishga majburmi yoki biron bir ularga shunday bir nima qo'yiladimi, talablar qo'yiladimi? Iltimos, shu savolga javob bering. Bismillahirrohmanirrohim. Bizni muqaddas islom dinimizda janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib e'lon qilganlaridan keyin o'zlarini ana shu jamiyatdagi o'sha Makka mukarramani, o'sha Quraysh qabilasi, 12 qabila bo'lgan shu yerda ayollarni umuman huquqi yo'q bo'lgan ekan. Shularni, ayollarni huquqini tiklash uchun juda ko'p tadbirlar, juda ko'p hadislarni aytganlar. Mana shu hadislari va Qur'oni Karimda oyatlar ham nozil bo'ldi ayollarni haq huquqi to'g'risida. Ularni bilan yaxshi totuv turmush qilinglar va ashiruhunna bil ma'ruf deb Alloh taolo ayollarni izzat ikromini joyiga qo'yish, ularni hurmat qilish, ular bilan yaxshi muomala qilish. Endi qarang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotlarini oxirida vasiyat qilib, o'sha vafotlari oldidan qilgan vasiyatlarida ham usikum bin nisa'i hayron dedilar. Yana takror aytib qo'yay, ayollarga yaxshi muomala qilinglar, ayollarni qadriga yetinglar deb ketganlar. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, shunday bo'lsa ham bu jamiyatda, xalq orasida, oilalarda hali hanuz o'sha eskilik sarqiti, ayollarni bir kamsitish, ayollarni bir ikkinchi o'ringa qo'yish, ularni shuncha xizmatini hisobga olmasdan farzandni qornida olib yurib, ko'kragida olib yurib, shunday bir voyaga yetkazib eriga topshiradi. Mana shuncha xizmatlarini, oilada bu ayollarni qilmagan ishi yo'q. Mana shu ovqat pishirishdan tortib, alohida bir pazandani ham bitta pazandani ishini qiladi. Uch mahal ovqat tayyorlash, kiyim kechagini yuvib, tarab, dazmollab berish va boshqa endi yumush ayollarni yumushini bilamiz, juda ham ko'p. Shunga qaramasdan erni mana shu ayolga nisbatan shuni qadriga yetmaslik, uni kamsitish, hozir eshitganimizdek do'pposlab urish, haqorat qilish ishlarini davom etayotganligi bu juda afsuslar. Endi mana siz so'rayapsiz, shu nikoh o'qish vaqtida albatta bizlar hamma imom xatiblarimizga doim tushuntiramiz. Mana shu nikoh o'qishda faqat nikohni o'zini o'qib bo'lmasdan ularga nasihat qilinglar. Men o'zim ham juda ko'p nikoh o'qiyman. Mana shunda doim aytaman. Mana ba'zi bir er-xotinlar shu domlani oldiga faqat endi bir kirib nikoh o'qitib olish kerak ekanda deb malollik bilan keladi. Yo'q, bu yerda eng asosiy mana shu er-xotinni bog'lab turgan oilani tutquchi bu nikoh hisoblanadi. Nikoh buzildi, tamom,
bu aile endi baxtli bo'lolmaydi. Nima sababdan keyingi paytlarda o'sha samasud dedik, ya'ni birovni o'zicha jazolash holatlari ko'payib ketyapti. Sababi ijtimoiy tarmoqlarda hali u holatni, hali bu holatni ba'zida erkak bilan bo'lyapti shu holat, ba'zida ayol bilan bo'lyapti shu holat. Lekin hech qanday birunga bir reaksiyani ko'rmayapmizda. Bizning qonunchiligimizda mana shunday o'z-o'zicha birovni jazolaydiganlarga nisbatan hech qanday javobgarlik yo'qmi? Yuqoridagi misolda ham aytadigan bo'lsak, Oqdaryodagi bu bo'yicha ham Jinoyat kodeksining masalan 110 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, Bosh prokuratura tomonidan bu alohida nazoratga olingan bu jinoyat ishi. Albatta, qaysi holat bo'lmasin, mana xabarlaring bor, o'sha Samarqanddagi Kattaqo'rg'on shahrida bo'lib o'tgan holat bo'yicha ham o'sha aybdor mas'ul, mansabdor shaxsni ham jinoiy javobgarlik masalasi, jazo muqarrarligi ta'minlandi. Ijtimoiy tarmoqlarda bitta o'sha yomon axloqiy kontentni boshqaga, bu fitnaga o'xshab, ig'voga o'xshab tarqatish, buni qanday oqibatlari bor? Shu musulmon birodarlar bilib qo'yishsin shuni. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi, oyatda keladi, astag'iz billah, vallazina yuhibbuna an tashi'al fahishata degan oyat bilan boshlanadi bu. Odamlar orasida fahsh buzg'unchilik ishlarini yoyadigan, tarqatadigan kishilarga u dunyo bu dunyo alamli azob bordur deyiladi. Bu Qur'on oyat. Endi hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Muslim rivoyati bilan keladi, qaysi bir inson odamdan sodir bo'lgan bir aybni kovlab topib yoki sodir bo'lganini xalq orasida yoygudek bo'lsa, Alloh taolo o'sha insonni o'zini uyida sharmanda qilib qo'yadi kuni kelganda. Demak, uning boshiga o'sha o'zi yoyotgan fitna fasod yoki fahsh mana shunaqa ishini o'zini uyidan chiqarib qo'yadi deb qo'yilganda. Bu juda ham og'ir. Endi shu o'rinda sizlarga ijozat bersangiz, mana namoz nima? Namoz ibodat. Ro'za nima? U ibodat. Islomda oilaviy hayot ibodat darajasiga ko'tarilgan. Inson namozga qancha tayyorlanadi? Demak, oilaga ham shunday tayyorlanish kerak. Biz oila qurish jarayonida turgan yigit bilan qizga mana nikohni muqaddas ishlarini ustoz aytib o'tdilar. Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, nikohni e'lon qilinglar. Uni masjidlarda bog'langlar. Agar ota-onalar avvalo nikohga bepisandligini aytmoqchiman-da kelib chiqadi. Farzandga aytsaki, o'g'lim, seni nikohing Allohning uyida masjidda bo'lyapti. Qizga aytsaki, qizim, seni nikohing Allohning uyida masjidda bo'lyapti, unga uni nikohi qayerda bog'lanayotganini ahamiyatini tushuntirib yuborsa va o'tirgan domlalarimiz biz mana topshiriq beramiz viloyat bo'yicha, nikohda shunday. Yigitning vazifasi, demak, ayolini bir umr yemoq, ichmoq, kiymog'i bilan ta'minlash, avaylab asrash, haqorat qilmaslik va hokazo. Va kelinga aytamiz, bir umr turmush o'rtog'ining rizoligini topish, ota-onasining duosini olish va ro'zg'ordagi kelinlar bajaradigan yumushlarni ado etish va poklik masalasini yarim soat 45 minut tushuntirib nikoh qilamiz. Ana endi shunday bo'lishi bilan birga bugun nima uchun shuncha muammo? Nima uchun boshimizda bunday musibat? Hozir men eshityapman, mana xorijga chiqib ketishlar va hokazo va hokazo. Chunki insonga Alloh taolo had degan narsa qo'ygan. Chegara. Oilada erlik chegarasi, ayollik chegarasi, farzandlik va ota-onalik chegarasi. Mana shu chegara qo'pol ravishda buzib o'tilgandan keyin insonni boshiga shunday musibat va balolar kelib qolyapti. Ming afsus. Mana Islomda birorta kitobda, birorta manbada ayol kishi tug'ilib o'sdi, mana qiz bola. Birorta joyda ayol kishi o'zini kunini o'zi ko'rsin, o'zini rizqini o'zi topib yesin degan joy hech qayerda yo'q. Mana ulug'lar aytadilarki, Jaloliddin Rumiy hazratlari, inson zotida ayolchalik mukarram zot yo'q. U tug'ilganda otasiga jannatga eshik ochiladi. U voyaga yetgach eriga jannati bo'lish imkoniyati paydo bo'ladi. U voyaga yetib bir kuni kelib ona bo'lganda, keksa bo'lganda jannat uning oyog'i ostida bo'ladi. Qarang, shunchalik darajada dunyoga kelgan 114 ming payg'ambarlar onalar tuqqan. To'g'rimi? Ular katta qilgan, hozir hazrat to'g'ri aytdilar, 9 oy qornida, keyin 1 yil, 1,5 yil ustida uxlamay bedor kechalar o'tkazgan va albatta biz ayollarni ko'rganda o'sha ko'z oldimizga onalar keladi. Lekin yana bir jihati bor. Keling, bugun shu farq qo'yishni biz o'rganaylik. Masalan, hozir oila muammolari deyapti-da. Lekin biz hozir prokuraturaga qarayapmiz, biz hozir sudga qarayapmiz, biz hozir Xotin-qizlar qo'mitasini ayblayapmiz-da ba'zida. Lekin ma'lumot bu noto'g'ri. Sabab bu davlat tashkilotlari to'g'risi yoki nodavlat tashkilot to'g'risida emas. Oila bu ikki kishidan boshlanadi. Oila bu alohida bir jamoatdagi bir bo'g'in, to'g'rimi? Uning ichidagi muammolardan boshlanadi. Menga juda yoqdi. Amerikaning sobiq prezidentining rafiqasi davlat kotibi bo'lgan. Mana nikohning taqdirini qarang. Faqat ikki kishi shu nikohda bo'lganlar belgilaydi, deyapti-da Hillary Clinton. Qarang, bizda bugun nikohga hamma aralashadi. Er-xotin oila qurdimi? Buni kino qilib olsa ham bo'ladi aslida. Qaynona darro aralashib kuzatuvchiga aylanadi.
u kelgandagi 18 yosh qiz, 19 yosh qiz uni xato qilishini butun oila kutadi. Keyin aytadi, ana ko'rdingmi deydi. U idishni bunaqa yuvardi, mana bu idish bunaqa yuvyapti deydi. May idishni bundoq qilgan bo'lamanmi, bu pulingni ayamayapti deydi. Bu ko'chani ertalab turib oltida supurmayapti deydi. Va oddiy maishiy bir arzimagan narsalar tufayli va undan tashqari keyin endi qaynatakuk kamaralashadi, xudoga shukur. U qaytib kelgan qaynopa bo'lishi mumkin. Boshqa uzoq qarindoshlar bor. O'sha kelin kichkina bir o'rgak bir birovni bolasi uyiga keladi va hamma shuni xato qilishini kutib, keyin 6 oy borgandagi aytadi, "Yo'q, bu bo'lmaydi, ajrashasan" deydi. Bugun naqadar to'g'ri shu ona bo'lsa ham, birinchidan nikohga aralashishga va nikoh buzishiga, bu diniy nuqtai nazar, ikkinchidan erkaklar masalasiga alohida kelmoqchiman. Bugun nikoh deganda faqat xotinni olib, uyda ovqat qiladi, bolaga qaraydi, "Men ko'chada yuraman, kechasi 12 birda kelaman, xotinim ota-onam uchun olib qo'yganman" degan yigitlar ham bor, zo'r yigitlar choyxonada o'tirishadigan. Uchinchi bizda yana bir muhim masala, oiladagi tarbiya qachon boshlanadi? Mana masalan, ishdan kechqurun soat 6 da kelamiz, 7 da va bolaning savollariga javob bera olmaymiz. Bola bilan gaplashmay, bolani tarbiyalamaymiz. Biruniy kim, Ibn Sino kim, nima mumkin islomda, nima mumkin emas? Ota-onaga qanday munosabat qilish kerak? Bolaga aytamiz, "Bor, pivoga chiqib ket" deymiz masalan, yoki o'zimiz kiyinishimiz bolaga tarbiya darajasida bo'lmaydi. Bugun menimcha shu oiladagi kelinglar, oiladagi mana biz hozir butun O'zbekiston odamlar ko'rishyapti. Ayol kishilar o'ziga savol bersin, "Men bolamni qanday tarbiyalayapman?" Erkak kishilar savol bersin, "Men ishdan kelgandan keyin bolamni tarbiyalashga vaqtim bormi? Yo'q, faqat masalan, hokimiyatda ishlayman yoki men mana press-klubda ishlayman. Bo'ldi, men ishimni qildim. Uyga kelgandan keyin divanda televizor ko'rib o'tiraman." Bizda mana otaga, otasiga o'xshagan qiz baxtli bo'lar deydi, to'g'rimi? Lekin otalarimiz o'ylaydiki, mana o'g'il farzand tug'ilsa xursand bo'ladi. Qiz farzand tug'ilsa albatta otalarimiz xafa bo'lish kerak. Bor shunaqa oilalar, mana eshitgansizlar. Shunday oilalar borki, otalar borki, qizning tarbiyasi bilan onasi shug'ullanish kerak deydi, o'g'lining tarbiyasi mayli men bo'ynimga olaman deydi. Shu to'g'rimi? Ota qizning tarbiyasida qanchalik mas'ul? Dasturxon atrofida kechqurun o'tir, o'g'lim, qizim, ayol, kelin. Xo'p, ikki og'iz mana Imom Buxoriyni chiroyli kitoblari, bitta hadis o'qi, shunga hammamiz amal qilaylik degan oila 32 million odam ichidan nechta chiqar ekan? Nechta chiqar ekan? Birinchi savol. Mana biz kitobdan, ilmdan qanchalik bexabar. O'zimiz, farzandimiz nafsi nimani yaxshi ko'rsa shuni qilib beryapmizda, "Men farzandni qoyillatib boqib qo'ydim" degan iddaoni qilyapmiz. Endi sizning savolingizga javob shundaki, islomda agar ota ko'chadan kirib kelsa, qo'lida bir shirinlik bo'lsa, yugurib kelgan farzandlarni avvalo qiziga bersin. Avvalo qiziga bersin. Agar o'tirganda farzandlari, nabiralar yugurib kelgudek bo'lsa, birinchi bo'lib qizini tizzasiga o'tqizsin. Undan keyin o'g'lini o'tqazsin. Mana shu tarbiyani, qiz bolaga bo'lgan shu munosabatni hamma ota-ona ham biladimi degan savol. Endi so'zimni xulosasida vaqt nuqtai nazaridan bir o'tinchi bor ekan. O'tinchi qiyin ahvolda farzand katta qilayotgan ekan, ayoli 3 ta o'g'li. Qarangki, ana shu o'tinchi uyiga kelsa, ayoli qo'ygal joy topmas ekan. Qo'l oyog'ini yuvib, tozalab, u kelguncha ovqatga qo'l uzatilmas ekan. Asboblarini ham o'sha bolta arasigacha yuvib qo'yar ekanda, o'g'illari qarangki, 3 ta o'g'il orqilib bir-biriga bir kun onasiga aytibdiki, "Ona, siz buncha otamga buncha e'tibor qilasiz. Biz otam bor yo'g'i bitta o'tinchi. Ko'chada o'rtoqlarimiz oldida biz uyalamiz, or qilamiz otam o'tinchi deyishga. Siz bo'lsa otamni oyog'ini ham yuvib qo'yasiz" desa, ikkinchisi o'g'li aytibdiki, "Akam to'g'ri aytyapti. Ona, shu otam bor yo'g'i o'tinchi. Bizga qoyillatib boshqalarning otasiga o'xshab qazo-qazo qo'sha-qo'sha qilib bermagan. Lekin nima uchun otam kelmaguncha hech kim dasturxonga qo'l uzatmaydi?" Uchinchi o'g'li aytibdiki, "Ona, akalarim to'g'ri aytadi. Bor yo'g'i bitta o'tinchi. Ko'chada o'rtoqlarim uchrasa, otamimiz haqida kasbi boshqa deb yolg'on ham gapiramiz, or qilamiz. Nega bizni otamizni shunchalik ehtirom qilasiz?" desa, ona aytdiki, "Ey nodon bolalarim, sizlar yoshsizlar. Shu narsani bilinglar, otalaring o'tinchi bor yo'q. Halol mehnatdan sizlarni boqyapti. Boshqalar otasi olib kelgan narsani olib kelmasligi mumkin. Uni o'tinchiligi ko'chada. Lekin otangiz uyingizda sulton. Uyimizda otamiz sulton. Nima olib kelsa ham shukr qilamiz, nima qilsa rozi itoat qilamiz va albatta otamizni olib kelayotganda biz faxr qilamiz. Agar uyda, mana endi 3 ta narsa bor-da bu yerda. Birinchidan ota bekor o'tirmay sherzodaga o'tin qilib kelib oilani boqyapti. Tambal bo'lib yotib olgani yo'q. Ikkinchidan ozgina ko'zga ko'pgina narsa olib kelsa ham ayoli bunga shukr qilib munosabat qilyapti va farzandlariga go'zal namuna beryapti va haligi farzandlarini atrofdagi muhitdan har xil narsalar olib kelib o'zini ichki kechinmalarini onaga jur'at qilib bayon qilyapti. Agar biz erkaklarimiz, "Menga davlat ish topib bermayapti,
hali menga nafaqa to'lamayapti deb o'tirguncha o'tin terib bo'lib sotsa ham bolasini boqsa, erlik mas'uliyatini his qilsa muammo kamroq bo'lardi. Va birinchidan, ikkinchidan nima olib kelsa, qanday holatda kelsa, ayol erini munosib o'rniga maqomini qo'yib qo'ysa, farzandlar ham o'sha tarbiyani ko'rib o'sadi. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zini har xil holatlarda tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqqa joylashyapti. Bir savol tug'iladi, shuning otasi bormikan? Shuning akasi bormikan? Shulardan uyalarmikan deymiz-da, otaning pozitsiyasini sezmayapmiz oilada. Savolni o'rningizda men boshqacha qo'yardim. Xayrli aka, mana bu savol mavzusi sezdim, bunday masalan. Bugun uchun sir emas, ko'p odamlarimiz tirikchilik qidirib boshqa davlatlarda ishlayapti. Taxminan aytaylik 2 million, 3 million odam. Shu oilada demak erkak bugun yo'q, yarim yillab yo'q, bir yillab yo'q. Bolani tarbiyalayapti ayol va erkak shu o'ylayaptiki, men faqat u yerdan rubl jo'nataman yoki dollar jo'nataman, oilada ishim boplab qo'ydim. Farzand tarbiyasida shu aynan erkak kishi qizni tarbiyalash, chunki o'shanga munosabati, o'shan bilan gaplashish, o'shani hurmatini qiz ko'rib, o'zini kelajakda eri bilan munosabatlariga modellirut qilar ekan hazrat. Ya'ni o'sha otasi qanday gaplashsa, otasining xulqi, otasining ibratida shunday o'ziga turmush o'rtog'i bo'lishini, shunday ertaga oila qilishini ko'rar ekan. Qizlarga agar onasi tikish, bichish, ovqat qilish o'rgatsa, lekin erkak kishi bilan muomala madaniyati, erkak kishi bilan qanday munosabat qilish, hozir siz aytgandek kirganda kutib olish, bozorni taxlab, buni xushuyasida ko'rganini qiladi-yu. Shuning uchun bular savollarda shuki, bugun erkaklar ham tushunsin, qizlarni tarbiyalasida biz oila markazida o'tgan safar Dilorampa bilan gaplashdik, bu to'g'risida sizda bo'lsa blogerlar bilan uchrashuv bo'ldi, shunda aytdilar, bugun erkak kishilar ham oiladagi tarbiya uchun 50 emas 60-70 foizga javobgar. Aynan qizlarda, chunki 3 million 4 million odam erkak uyda bo'lmasa, qizli ota-onasini yillab ko'rmasa, u mayli pul beryapti, gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bu qizi ta'sirida, buni tarbiyasida otani roli bugun o'sha ishlayotganlarimiz unutayotibdi. Bu birinchi jihat. Ikkinchisi, yana bir narsangizga qo'shimcha bir savol bermoqchi edim. Bugun mana yana bitta paradoks, yomon holat bor. Masalan, shu ba'zi davlatlarga xorijiga borsangiz, ayollar uyda bozor qiladi, ayollar uyga qarab o'tiradi-da, va Turkiyani nazarda tutyapman. Ko'chada erkaklar sotuv ishlarini qiladi. Men hatto ko'raman, o'sha do'konning oldini yuvib tozalaydi erkak kishi bo'lib, maxsus nimasi bo'ladi, o'zi moslamasi, oynasini yuvadi, uyalmaydi, lekin ayolni ishlatadi. Bizda erkaklarimiz bugun ayollarni xorijiga yuboryapti. U yerda nima ish qilayotganini hech kim bilmaydi. Savdo sotib bo'xona deydi, boshqa xizmatlar deydi va bugun ayollar chet elda yuribdi va ayollar kelgandan keyin albatta erini mensimaydi, eri kuni bo'yi telefon o'ynab o'tiradi. Aytmoqchi bo'lgan bugun jamiyatdagi bizni muammolarimiz avvalambor odamlar fuqaro sifatida, o'zbekistonlik sifatida o'rganish. Bu davlat tashkilotining ta'siri yo, kechirasiz, hokimiyat ta'siri emas bu. Biz o'zimizga o'zimiz savol berish payti keldi, oynani oldida turib o'zimizga o'zimiz murakkab savollarni berish payti keldi. Ota dunyoda yuzi yorug' bo'lishini, oxiratda maqomi baland bo'lishini istaydimi? Demak, unga eng ko'p mana shu yo'lda foyda beradigan jihatga ko'proq e'tibor qaratish kerak. Balki ota o'g'il bolaga, ona qiz bolaga deb emas, balki ota o'zini yuzi uchun, nomusi ori uchun kerak bo'lsa, ko'proq ikki barobar vaqtini qiziga va ayoliga ajratish kerak. Endi ikkinchi masala, xorijga ayolni yuborayotganlar, ayolning topganini olib kelib bemalol og'ziga solayotgan erkaklar masalasida bu narsani islomda dayuslik deyiladi. Ya'ni er uyda o'tirib bo'ldim, xotinlar ularga mashina olib berishadi, shu mashinani yuvib tarab choyxonaga borishadi, gap o'ynashadi, maqtanishadi. Kuni bo'yi bekor uyda yotadi siz aytgandek. Bor, bor. Shu narsa to'g'rimi? Mana shu narsalar qarangda islomda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Qur'oni Karimda oyat oilada erkaklar rahbardirlar. Rahbar degani bilganini qilaveradi degan nuqtai nazardan emas. Oilani ta'minoti, oilani tarbiyasi, oilani ta'limi uchun rahbarda. Endi ayolini topib kelgan narsasini yiyatgan erkak udayus, u safarga jo'natib uyda o'tirgan. Mana islomda qarang, hatto hajga ayolni yolg'iz yuborish mumkin emas-a? Yonida mahram bo'lish kerak. Bo'lmasa u ibodat-ku. U Allohning uyi, yetta qanaqa fitna bor, yetta qanaqa gumon bor. O'sha Allohning baytiga kerak bo'lsa mahram bilan borish kerak. Endi bu Turkiya safari, boshqa safarni kelgan birga borsin. Meni kechirasiz-ku? Domla, kechirasiz. Kuni ko'tar. Bizani ayollarni men sizga gapirib beraman. Yaqinda shu aeroportdan o'zim qaytayapman Turkiyada, mana ayollarning holati. Qo'li to'la narsa, aeroportda samolyot ichi 8 kilo olib chiqish mumkin. Ular qo'liga 20 kilo oladi. Turkiyalik chegara turganlar shunaqa ushlarni tahqirlaydi, shunaqa gapiradi, uyaltiradi. Va hazrat bilasizmi, hozir esimga tushib ketdi. Menga iltimos shuni olib keting dedi. Oldim. Majbur. Nimaga oldim? Shu yerda Qur'on bor dedi, shuni olib keting, bo'lmasa tashlab yuboradi bular. Qarasam, ikkita Qur'on, men sizga bittasini beraman dedim. Men aytdim, yo'q, men kel. Nimaga oldingiz bu Qur'onni desam, "Ye, bu yerda arzon ekan" dedi. "Bu yerda qimmatga sotsa bo'ladi" dedi. Qarang, bugun biz Qur'onni 5 liraga olib, O'zbekistondan kelib 300 mingga sotyapmiz.
Bu biznesi ham chegarasi bor, uni ham ma'naviyati bor, uni ham yuzi bor. Shu to'g'rimi masalan? Er o'zini vazifasi, mas'uliyatini unutgandan keyin shu holat. Mana eshityapmiz quloqimiz bilan, o'sha xorijda ishlagan ayol pulini yuborib, shunga mashina mingan erkakni ko'rib men aytaman, sen undan eshak min. Undan piyoda yurib oyog'ing qavarib ketsin. Ayolni topgan dunyosiga er bo'lguncha u qapasdagi maxluq bo'lgan afzalroq. Mana shu narsani bugun diyonatli xalqimiz, qadri baland o'zbek millati, musulmon xalqi buni tushunib yetish kerak. O'zimizni bunchalik xor qilishni endi chek-chegarasi bo'lish kerak. Endi mana shu bir sidra to'ydik, domla. Masalan olib qarasa, o'sha mustaqillik arafasida kartochka talonda yashadik. Sovunni magazinga o'chirib turardi, yog'i, sariyog'i, sovunga. Shu narsalar o'tib ketdi. Bugun do'konlarga borsangiz, pul bo'lsa bo'ldi, hamma narsani sotib olasiz. Hamma narsa bor. Lekin bizda bugun shu bir sidra to'yish bizni taraqqiyotni to'xtatyapti. Ochig'i, biz kelgusi rivojlanish uchun qanaqadir rivojlanish xohlamayapmiz va bugun bizda mezonlar juda qiziq. Kecha mana Jalolni Rumiyni esladingiz. Ijtimoiy tarmoqda o'qib qoldim. Bir kuni Rumiy hazratlari uyda o'tirib, ayollarga aytdilarki, uyda nima bor yeyishga, yegulik ketsa, hech narsa yo'q degan ekanlar. Uyda ju bo'lmasa og'zimga solishga bir qancha narsa bormi? Yo'qsa shunda yig'lab xursand bo'lgan ekanlar. Nega xursand bo'lyapsiz? Uyda ichki hech narsa yo'q desa, Hazrat payg'ambarimizda ham shunaqa bo'lgan. Shularga o'xshagan menga bilan xursand bo'ldim deyapti. Bugun uyimizda hammamizda non ham bor, go'sht ham bor, yog' ham bor, lekin qanaqadir bizda dangasalik bor. Odamlar ishlagisi yo'q. Masalan, siz to'g'ri aytdingiz. Agar erkak kishiga uyat yo'q, 2-3 ta narsadan tashqari agar bozorga chiqib arava itarsa, siz aytgandek o'tin yig'sa, to'g'rimi? Ko'mirni to'plasa bo'ladi. Yoz bo'yi shu ish qilsa bo'ladi, juda bo'lmasa. Qishda bo'lmaydi ko'mir, o'tin. Shu savollarni tuzganda bir maslahatlashib oldik-da, shunda Nilufar aytdilarki, bilasizmi, ikkita bizda nima bor? Hozir ikkinchisini gapirdik. Bir xillarning ayollari bemalol chetel yuradi, ikkinchisi bolasi masalan yaxshi o'qigan, masalan pedagog sifatida shu og'iz nutqini qiladigan bog'chada ishlash mumkin, maktabda ishlash mumkin, lekin erlari shularni ham ishlatishmaydi. Aytadiki, sen uyda o'tir deydi, sen kerakmi? Lekin u chiqib, u yerda erkak yo'q, bolalarga dars beradi. To'g'rimi, Nilufar? Bu ham bir paradoksda. Diplomi bor, u diplom shuncha pul to'lab o'qigan. O'zi ishlagisi kel, diplom lekin servantda chang bosib yotibdi. Yo'q, lekin ayolning ishlashida bu hech qanday bir fojiali joyi yo'q, to'g'rimi? Ayolning ishlashi jamiyatga aralashishi. Islomda ayol kishini mehnat qilishiga munosabat. Mana Islomda ayol kishini mehnatiga zarurat holat paydo bo'lsa, o'sha mutaxassislarni yetishtirib chiqarish musulmon ommasiga vojibga aylanadi. Bilasizmi? Mana misol uchun doyalik, muallimlik, ayollarni tabiblari, o'ziga qaraydigan sartaroshi, boshqasi, mana shunaqa mutaxassisliklarni yetishtirib chiqarish vojib. Endi ayol kishini mehnat qilishiga islomda hech qanday monelik yo'q. Hazrat Umar roziyallohu anhu davrlarida xabarlarda keladi, Madinani bozorkomi ham ayol kishi bo'lgan ekan. Bozorkomi, bozorni boshqaradigan rahbar. Yonida eri bilan hisob-kitobga nihoyatda tadbirli ayol ekan. Eri bilan birga yurib, Madinani bozorini ham boshqargan ekanda. O'sha ayol kishini mehnat qilishiga zarurat paydo bo'lsa, buni ishlatish vojib. Bo'lmasa ayol kishining birinchi vazifasi farzand tarbiyasi va keksalarni g'amxo'rligi. Nikoh institutiga deylik, bu juda katta bir institut. Beganalarni aralash. Chunki ikkitadan boshqa begana juda ko'p kuzatuvchilar bor. Juda ko'p qo'shtirnochlik xayrixohlar bor va kelin unga faqat majbur. Mana bugun biz qaynonalar ham ko'rishyapti, boshqa qarindoshlar ko'ryapti. Shunga aralashish to'g'rimi yo'qmi? Marhamat. Nikohga uchinchi taraf aralashuvini biz hech ham qo'llab-quvvatlamaymiz. Ajrimlarda shu juda ham 80% ajrimlarda hammasi uchinchi taraf aralashuvi bilan. Ayniqsa Toshkent shahar, Toshkent viloyati, Farg'ona vodiysi viloyatlari, viloyatlarning ham bunga xususiyati bor. Mana shu yerda 80%da uchinchi taraf aralashuvi bo'ladi. Oiladagi kattalar o'sha oilaga kelinni kirishib ketishiga yordam bersa, bolalarni tarbiyalashda yurozg'or yuritishda, bolalarni tarbiyalashga maslahat bersa, bu yaxshi oila bo'ladi. Umid erkini, siz ham fikringizni bilmoqchiman, siz ham tajribalisiz. Ikkita kishidan boshqa uchinchisi, to'rtinchisi aralashib, faqatgina oilani mustahkamlash uchun aralashish kerak. Bizning qadriyatlarimizda qaynona tarbiyasi, qaynota tarbiyasi, qo'ni-qo'shnilar tarbiyasi ham oilani mustahkamlash uchun ishlagan. Biz globalizatsiya davrida ana shu joyda pand berib qo'ydik. Biz o'sha dushman mafkuralarni oilani mustahkamlashdagi dushman tushunchalarni kirg'izishga ruxsat berib qo'ydik. Biz agar o'sha mahalla qadriyatlarini, oila qadriyatlarini 3-chi, 4-chi, 10-chi shaxsni faqat mustahkamlash uchun aralashtirsak, men o'ylaymanki, bundan oila faqat yutadi. Qizlarimizni oilaga tayyorlaymiz. Turmushga uzatiladigan qiz albatta o'quv kurslarida o'qitiladi, pazandalikka o'qitiladi, hamshiralikka o'qitiladi, yana nimadir. Lekin o'g'il bolalarimizni biz oila qurishga tayyorlamayapmiz. Hozir ochilayotgan kelin-kuyovlar maktabi
aynı şu kuyovlar uchun va kelinlar uchun. Menimcha qiz bolaga investitsiyani ko'proq qilish kerak. Chunki ertaga u hayotda har narsa bo'ladi. Turmushda o'sha mushiga uchrab hayotda bir qandaydir qoqiladigan bo'lsa, u kasbi bo'lish kerak, u bilimi bo'lish kerak, o'sha bolalarni oyoqqa ko'tarishga ko'nikmasi bo'lish kerak. Hozir ko'p holatlarda biz qizlarni oilaga tayyorlaymiz deb o'sha pishiriqqa, tikuvchilikka berib hayotga tayyorlamaganmiz. Shuning uchun eri bilan ajrashgandan keyin u hayotga tayyor emas, nima qilishini bilmasdan ana undan keyin eshimayishi yuradi. Nazira Kamol, menimcha biz bugun psixologiyadan berishimiz kerak, chunki munosabatlarda psixologiya, ruhiy olami, ruhiy kechinmalar, shunda o'zini o'zi yoqish, o'zini o'zi osish, o'zini o'zi o'ldirish holatlari keskin kamayadi. Bunda bilasizmi, erkaklarning ham roli kuchli va ayollarning. Hozir savollar kelgan, tomoshabinlarimiz kutib qolishdi. Birinchi savol Toshkent shahridan bo'libdi. Ayolim maktabda o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Ikki farzand bilan yotoqxonada yashaymiz. O'qituvchilarga imtiyoz asosida uy beriladi deyishgan ekan. Bu borada kimga murojaat qilishimiz kerak? Bu borada o'sha tuman hokimligi qoshidagi maxsus komissiya bor. O'sha komissiyaga ariza bilan murojaat qilish kerak. Toshkent viloyati Olmaliq tumanidan savol kelibdi. Tursunboyev Maftuna, turmush o'rtog'im bilan bir xonali uyda yashaymiz. Sharoitimiz og'ir. O'g'lim 1,5 yoshar, 2-guruh nogironi. Yuragida paroka bor ekan. Ko'plab kardiologlarga ko'rsatdik. Bir operatsiyasi uchun 10 million, ikkinchi operatsiyasi uchun 20 million so'rashdi. Ammo buncha mablag'imiz yo'q. Yordam so'rab hokimiyatga murojaat qildik. Javob yo'q. Bolam og'ir ahvolda, iltimos yordam bering. Bu ham bir og'ir ahvol. Konkret shug'ullanamiz bu bilan. Men hozir Ilmir Erkindagi beraman, telefonni ham ko'rsatilgan. Menimcha bizda shifokorlar bor, buni ko'rishadi. O'zbekistonda bugun operatsiya muammo emas. Katta rahmat sizga. Menimcha biz yordam bera olamiz bu oilaga. Qizim ikki bolasi farzandi bilan ajrashgan. Yashashga sharoiti yo'q. Kam ta'minlangan oila sifatida qizimga uy-joy ajratish iloji bormi deb so'rayapti. Navoiy viloyati, Navoiy tumanidan. Mahallaga murojaat qildik, javobsiz. Qizim ishlaydi, 450 ming oylik oladi. Ikkita farzand va kvartira uchun ijarasi to'lash og'ir, deyapti. Mana bu yerda biz nikoh tuzamizda, nikoh tuzganda o'zining shartnomalari bor. O'sha ayolga eri ajrashganda joy mulkini qilib berish kerak, alimentini. Bu jihatlari ham domla bizda ham u jihatdan ham bu jihatdan ham qolib ketyapti. Nima qilamiz buni? Buni ham komissiyaga murojaat qilish kerak. Komissiya hamma mezonlarga to'g'ri keladigan bo'lsa, imkon berishda. Shaxsan mana bosh vazir o'rinbosariga beraman, iltimos telefonlari bor. Lekin bu nogiron emas-ku. Bu imtiyozli kredit olishga haqqi bormi, yo'qmi? Agar nogironligi bo'lib, juda ham og'ir sharoitda bo'ladigan bo'lsa, u imtiyozli olishi mumkin. Boshqa holatda ham navbatga qo'yiladi. Hozir uy-joy dasturi juda ham keng amaliyotga joriy qilinyapti. U albatta nogiron yoki og'ir ahvoldagi bo'lishi shart emas. Hamma ham olishi mumkin uy. Namangan viloyati Namangan shahridan Sohibaxon Bozorova so'rayaptilar. 4 nafar farzandim bilan ijarada yashayman. Turmush o'rtog'im vafot etgan. Hokimiyatga, Xotin-qizlar qo'mitasiga murojaat qilsam, uy-joy uchun birinchi to'lov qilishimni aytishdi. Ammo 1 million oylik bilan 600 ming so'm ijara to'layman va 4 nafar farzandimni yedirib, ichirib kiyintirishga majburman. Qarindoshlarim yo'q, yolg'iz ayolman. Hattoki bosh farzandim doimiy ro'yxatimiz yo'qligi sabab pasportini ham ololmayapti. Qanday yo'l tutay deb savol beribdilar. Bu masalani ham biz o'rganamiz. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidan Oxinjon va Malika. Turmush o'rtog'im bilan qonuniy nikohdan o'tmaganmiz, ajrashganmiz, 2 nafar farzandimiz bor. Alimentni vaqtida ola olmaymiz. 2 nafar farzandim uchun 320 ming so'm to'laydi. Ko'p bora sudga murojaat qildim, natija yo'q. Siz biz ham nazoratga olamiz, buni o'sha joyida prokuratura organlariga yoki masalan o'sha majburiy ijro byurosiga murojaat qilish, o'sha aliment masalasidagi sud qarorining ijrosi bilan bog'liq masalani ko'rib chiqib hal etiladi. Yana bir savol Surxondaryo viloyati Uzun tumani Bahor Tojik qishlog'idan Rahimov Tog'aymurod so'rayaptilar. Bola puli 2 yillik, lekin 1 yilligini berishadi. Xat hujjat tayyorlash og'ir. Oborib topshirgandan so'ng nima qilish kerak? Endi pulni chiqarish uchun 1 oyligini olib qolamiz. Pul berish uchun 1 oyligini o'zimizda olib qolamiz deyishibdi. Tushunishim bo'yicha bu hol to'g'rimi? Bu noto'g'ri. Bu o'sha joydagi korrupsiya deb hisoblash mumkin. Xotin-qizlar qo'mitasi faoliyati nimalardan iborat? Ular qanchalik shaffof ishlashyapti? O'zi umuman Xotin-qizlar qo'mitasi raisligiga kim qo'yilyapti? Ular qanday ishlaydi? Masalan, biz tumanlardagida mana ko'ryapti, Samarqand viloyatida boshqa gap bo'lyaptiki, Xotin-qizlar qo'mitasi raislarini kuzatib, bu vazifa noloyiq deb o'ylaymiz. Xotin-qizlar qo'mitasiga qaysi talablarga ko'ra ishga olinadi? Endi masalan, shunday savollar ham bor, bu ham Facebookda. Marhamat. Xotin-qizlar qo'mitasini asosiy ustunlanishlari bu birinchi navbatda xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, ularning huquqlarini himoya qilish. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, xotin-qizlar qo'mitasini a'zosi bo'ladimi, a'zosi bo'lmaydimi, o'sha 17 million
xotin-qizlarimizning hammasini himoyachisi hisoblanadi. Umuman olganda xotin-qizlar qo'mitasi bu yirik jamoat tashkiloti hisoblanadi. Bizi 200 ta tumanda, har bir tumanda ham nimalarimiz bor va oxirgi farmon bilan har bir mahallada ham mas'ul xodimlarimiz hozir joriy qilingan. Respublika xotin-qizlar qo'mitasi raisi hamda viloyatlar, tuman, shahar xotin-qizlar qo'mitasining raislari bu saylanma nimalar rahbarlar hisoblanishadi. Ya'ni o'sha tumandan, masalan, har bir boshlang'ich tashkilotlari mahalladagi faol ayollar, ular yig'ilganda ular o'zini tuman shahar raisini saylab olishadi va tumanda o'zlarini 40-50 nafar atrofida faollari bo'ladi. O'sha tumandagi eng ko'zga ko'ringan, eng faol ayollardan iborat boshqaruv a'zolari bo'ladi. Ular o'zini raisini saylashadi. Viloyatda ham xuddi shunaqa, mana respublikada ham shunaqa. Bizda bugun ayollar rasmiyatchilik uchun rahbar lavozimiga tayinlanyapti. Masalan, deputat yoki hokimni xotin-qizlar bo'yicha qo'mita o'rinbosari. Masalan, nimaga bugun hokimlar yo'q, deyapti. Tuman hokimlari 200 ta mana tuman bor. Nimaga hokimlar yo'q degan savol bo'lyapti. Hozir juda ham to'g'ri, hokimlar yo'q. Vazirlarimizdan faqat bir nafargina parlamentda ham 15-17 nafar foiz tashkil qiladi. Shuning uchun biz mana hozir jarayonni boshlaganmiz. Boshqaruv idoralarida, ya'ni qarorlar qabul qilish jarayonida ayollarning sonini oshirish bo'yicha ish ketyapti. Mana tadbirkor ayollar kelishgan. Gulnora opa ham o'tiribdi. Rahmat, juda ko'p faoliyat ko'rib boramiz. Bitta misol bor. Mana Hilol opa Razzakova borlar. Hilol opa, mani esimda bizdan press-ku birinchi boshlangan paytda siz kelgandingiz va esimda 2016 yil oxirida prezidentimiz g'oyalari tomonidan shu xonadonlarga kirib, bankirlar yangi yil arafasida juda sovuq edi, kredit tarqatishgan va siz birinchi kreditni oldingiz va aynan hozir mana bular aytganlaridek siz o'sha qandolatchilik bilan shug'ullandingiz va sizga elchixonalar hatto buyurtmalar berdi. Siz bitta kredit olib yopdingiz. Ikkita hozir eshitishimizcha Yunusobodda do'konlaringiz bor ekan. Sizning biznesingiz qanday ketyapti va tadbirkor ayollarga nima degan bo'lardingiz? Bir yil qoldi 150 millionlik kredit oldim. Har oyda o'z vaqtida to'lab boraman. Har oy 15-kunida to'lab boraman. Nechta odam ishlayapti hozir sizda? Hozir boshida 2 ta odam edi, hozir 5 ta bo'ldi. Yana 5 ta ishchi o'rin yaratdim. Yana xudo xolisa shu kunlarda 10 ta odamni ish bilan ta'minlagan bo'laman. Bir oylik tovar aylanmangiz qancha? Necha million? Va uni xo'jayin bilan hisob kitob men bilan. Ular hisob kitob qiladi. Lekin bugun mana shu Toshkent shahrida misolida pazandachilik, mana Yunusobod katta tuman, juda bir ayollarda hali imkoniyat ko'p, to'g'rimi? Haqiqatan. Nima tavsiya qilgan bo'lardi? Qo'rqish kerak emas. Hamma narsani oldiga maqsad qildimi, maqsadga erishishga harakat qilish kerak. Xato bo'lishi mumkin, qiynalish mumkin. Yo'q, qiynalish mumkin. O'tasi bosqichidan o'tasi o'xshamay qolishi mumkin, klientlardan dakki eshitishingiz mumkin, o'xshamadi debdi. Tashlab yuborish kerak emas, yana harakat qilib ko'rish kerak. Elmira Erkinovna, bugun ayollarimizning sog'lig'ini saqlash masalasi bo'yicha sizda qanday fikrlar bor? Biz hamkorlikni bila olmaymiz. Biz yo nazoratchiga aylanishimiz kerak, yo tashqaridan kuzatib turadigan tanqidchiga aylanishimiz kerak. Bundan na bitta bemorga umuman tibbiyotga juda yaxshi fikr aytdingiz-da. Bizda jamiyatda shunaqa munosabat bor. Nima dedingiz, boshqatdan ayting iltimos. Yo, tomoshabinga aylanish kerak. Birinchisini aytdingiz, tanqidchi. Tanqidchiga aylanish. Faqat hamma bizga ham ko'p telefonlar keladi, tanqid, lekin o'zi birgalikda harakat qilib shu yordamga muhtoj bo'lgan ayolga qanday yordam berishimiz mumkin? Ijtimoiy sheriklik. Ijtimoiy sheriklik masalasi. Kommunikatsiya juda muhim bu. Buni nafaqat hozir biz o'tirib yo hayotiy tajribamizdan kelgan xulosa emas. Buni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti xulosa qilib aytgan. Millat sog'lom bo'lishi uchun bu faqat sog'liqni saqlash tizimi emas, butun jamiyat sog'liqni saqlash tizimi va davlat siyosati bo'lish kerak deyilgan. Davlat siyosatini biz murojaatnomada ko'rdik. Mana endi qanday amalga oshiramiz? Men bitta farmon ijrosi bo'yicha gapiryapman. Buni aholi ham bilish kerak, chunki bu bizning kamchiligimiz, aholi bu o'zgarishlar to'g'risida xabari yo'qligi, tibbiyot xodimlarini ishi sustligi hali. Birlamchi tizim bu profilaktika. 204 ta undan ham ortiq ko'p tarmoqlik oilaviy poliklinikalarda ayollar maslahatxonasi bo'limi tashkil qilindi. Bu bo'limda biz hatto oson bo'lish uchun ijrosini, kunini ham soatini ham belgilab berdik. Qachon bu maslahatxonada ish bo'ladi hamkorlikda? Seshanba kuni soat 16:00 dan 18:00 gacha Xotin-qizlar qo'mitasi, Oila ilmiy-amaliy markazi, mahalladagi mutaxassislarimiz shifokor bilan mahalladagi bemor ayollar bilan, tug'ish yoshdagi bemor ayollar bilan shug'ullanadi. Shanba kuni soat 11 dan 12 gacha ko'zi yoriydigan ayollarni keyingi haftada kim qayerga olib boradi va qachon olib boradi degan masalani. Endi u puli paydo bo'lganda yoki qo'ng'iroq uchun tanish bilish paydo bo'lganda emas,
Xotin-qizlar qo'mitasi, oila ilmiy amaliy markazi mahalladagi ayollarimiz bilan birgalikda yetaklab oborishadi. O'shandan keyin o'sha tug'ruqxonada korrupsiya bo'lmaydi. Biz buni hayot tarziga aylantirishimiz kerak. Va juma kuni bor bizda. Mana hozir aytishdi, juma kuni targ'ibot. Juma kuni soat 15:00 dan 16:00 gacha qizlar salomatlik markazi bor shu poliklinikalarda. Shu markazda ana shu mas'ullar yig'ilib shu mahalladagi yo'q, aynan aniq maktabdagi qizlarda qanday muammo bor? Yurish-turishi noto'g'ri bo'ldimi? Qanaqadir ozodagarchilikda, pokizalikda xatoliklarga yo'l qo'yaptimi? Shu masalada muhokama qilib, keyingi haftada bu borada nima ish qilish kerakligimizni aniq vazifasini belgilaymiz. Men butun katta bir global topshiriqdagi mana mana shu bitta aniq yo'nalishdagi aniq kunlar va soatlar belgilang va aniq shaxslar belgilab berilgan ishlarni qilsak, biz 2019-yilda ichida sog'lom bo'lib, erta tug'ib qo'ymaydigan qizlarni o'lmay homilasini sog'lom bola dunyoga keltirib yakunlaydigan ayollarimizni soni aniq ko'payishiga kafolat beraman agar bajarsak. Bizda jamiyatimizda ba'zi bir narsa bordi. Bizda bolaga yoshligidan agar kitob o'qib bir savol so'rsa, ulamjon masalan keladi, so'raydi, ona shu nima boshqa deb so'rasa, bor nimandan so'raysan deydi. Lekin nima kerak senga shu deydi. Asakani olib berarmiding yo Toshkentga hokim bo'larmiding deydi-da. Bizda bugun bolaga yo'q, ke bolam deb so'rab, tushunmaganini o'qituvchisiga telefon qilib, bugun internet bor. O'zimiz bilib so'rab yetish paytimiz bo'ldi. Ya'ni bolalarimizda bugun biz hazrat motivatsiyani kuchli qilishimiz kerak. Sen Buxoriyni yurtidansan. Bu yerdan kimlar o'tmagan? Sen albatta ertaga vazir bo'lasan, sen ertaga albatta falon bo'lasan. Real yetish kerak. Bolaga kosmonavt bo'lasan deb aldash kerak emas. Bolaga ko'taradigan bir kasb yetish kerak va unga yoshligidan mana Koreya bog'chalarida bizda mana bog'chalar hozir rivojlanadi. Proforientatsiya bog'chadan boshlanadi. Bir kun oq xalat kiyib yosh bola shifokor bo'ladi. Bir kun bog'ga boradi, o'sha daraxt qanaqa o'sishini ko'rib, 3-chi kuni zooparkka boradi va hokazo. Bugun bizda bolaga e'tibor bermaymiz. Bola savol bersa, bor bobangga, men bilmayman deb jo'natamiz. Bilmaymiz. Va ikkinchi narsa juda yaxshi ijtimoiy sheriklik. Aslida uyda ijtimoiy sheriklik bo'lish kerak. Bu qaynona, qaynota, masalan, kelin, bu kuyov va o'sha nimasi va bu shunda ijtimoiy sheriklik bo'lsa, o'zbek jamiyatida mutlaqo boshqacha o'zgarish bo'ladi. Biz ko'rsatuvimizda hokimlarni taklif qilamiz, G'ulomjon. Shuning uchun men sizga so'z estafetasini bermoqchiman. Bizda 3 tuman hokimlari kelishgan. Mirobod tuman hokimi turibdi, Yunusobod hokimi. Bularga qanday savollarimiz bor? Marhamat. Hokimlardan birinchi bo'lib Mirobod tumaniga hokimiga so'z bermoqchimiz. Agar tumanni bitta oila deb qaraydigan bo'lsak, shu tuman hokimi shu oilaga rahbar. 3 savolimiz bor. Birinchisi faqat qisqa-qisqa to'xtalib o'tasiz. Topshiriq kutmasdan turib, tuman hokimini ayollar bo'yicha tumanda qanaqa rejasi bor 2019-yilda? O'tgan yil o'zida uyma-uy yurib turib, nogironligi bo'lgan, og'ir ijtimoiy vaziyatga tushgan ayollarni birinchi navbatda aniqlab oldik. Chunki bu masalada savol ko'tarilganda juda qiyinchilikka duch keldik. Millatimizda oriyat, uyat kuchli bo'lgani uchun ko'p oilalar o'zini og'ir vaziyatini bildirmasdan shuni o'zligi muammolarini hal qilishgan, hokimiyatga, mahallalarga murojaat qilishmagan. Mana o'tgan yil o'zida 35 ta og'ir ahvolga tushgan, og'ir vaziyatga tushgan oilalarga xonadonlar bilan ta'minlandi. Undan tashqari mana o'sha o'tgan yil o'rganish natijasida yana 58 ta oila uy joyini ta'minlashini bugungi kunda o'zimizga bir vazifa qilib olganmiz. Undan tashqari 152 nafar ayollarni hozirgi kunda tibbiy yordam ko'rsatish masalasida muammolar borligini o'rganib chiqdik. Shu masalada ham ularga imkoniyati bo'lmagani uchun bu homiylarning hisobiga yo'q, bir haligi tashabbuskorlar hisobiga ularni davolanishini tashkillashtirmoqchi biz. Murobodda qancha o'ta og'ir holatdagi ayol bor, qanchasini qabul kuningiz qabul qildingiz, qanchasini uyiga bora oldingiz? Mana shu hokim bo'lganingizdan buyog'iga. Olaylik 2 yilda. Tushunarli. Endi o'ta og'ir yo'q, haligi og'ir sharoitga tushgan ayollarni ajratmaganmiz-yu. Lekin iloji boricha men hozir ko'targan savollarni va sonlarni hammasini uyiga borib aniqlaganmiz. Xabardorsiz, bilasiz. Xabardorsiz, har birtasini uyiga borganmiz, o'rganganmiz. Ikkinchi savolimiz investitsiya bo'yicha, chunki bevosita investitsiya kelgan tumanda avvalo ayol, erkak umuman ish o'rni ochiladi. Reja qanday va yilni boshida shu ko'zingiz yetadimi yil oxirida shu investitsiyani jalb qilishga?
Ve siz de bu ise biz hazır koşumcu kımakçıydım. Merhamet. Şu tuman hakimleri bir ayda kança investisi alıp kırış mecburiyetini alışken ve şunu murabat tumanı kendi bacarmakçı. Merhamet. Bizden tumanı 568 milyon son kırtılgen. Bu mesele bu içe bize utken yılı uzu da işlerini başta var gemize. Çünkü her bitti layıkı hamısı organıp çıkılgen. Her bitti taşabuzkar, yok homi bilen, yok çetil, investor bilen gaplaşılgen. Açık işiyle kunuda bulanı her bitti layıkası ahir geçi organılgen. Şurada ki doğrudan doğru investisi bir yıldır kança buladı? Neçi milyon dolar muhtarıdır? Bize de bu, bugün yükünde hazır koyulgen rejaga asosan 58 milyon qo'yilgan. O'sha yana aniq reja qilib turib, oy-moy bo'y bo'lganmiz. Demak, shu sababdan yil oxirigacha shu bo'ladi. Bu aniq bo'lishi. Men bizga gapirganda shu undan ko'proq ham bo'ladi. Chunki imkoniyatlarimiz juda katta. Muhtaram prezidentimiz aytdilarki, bizda ko'p dasturlar ko'rsa, shu investitsiyaviy rejalarni bajarish yilning 3-chi va 4-chi choragiga qo'yilgandi. Shu qanday bo'ladi? Mana 1-chi yanvar, mart oylarida rejangiz qanday? 1-chi kvartalga ham biz 20% qo'yishga harakat qildik. Birinchi yarim yillikka 45% hamma qo'yilgan rejalarni hammasi taqsimlab oldik. Shu bo'yicha ishlaymiz. Men o'ylaymanki, bu berilgan topshiriq muammosiz bajariladi. Rahmon Jahongirovich, Yunusobod tumani bo'yicha ham xuddi shu savol. Birinchisi o'sha ayollarning ahvolini o'rganish va 2019-yilda qancha ayol uyli bo'ladi. Yana bitta masala, Toshkent shahrida ham bu masala bor, viloyatlardan ham ko'p shikoyatlar keladi. Mana o'zi ko'p emas. Bitta tumanda 30 ta yo 40 ta ayol uyli bo'ladi. Lekin murojaat qiladi, nahotki tuman hokimini stolida shu 30 ta 40 ta ayol uy bilan ta'minlanganligi haqida birorta ma'lumot bo'lmasa shu tuman hokimligiga boradi, boshqa idoralarga boradi, ishi bitmay oxiri sarson-sargonchilik yuradi. Shu ayollarning ro'yxati uy olgandan keyin, balki tuman hokimlari shunaqa tajriba qilib, bir uyiga haqiqatan bor vaqt ajratib, tabriklab, shu shikoyatlarni bir o'rgansa bo'ladimi yo'qmi? Birinchisi shu ayollar bo'yicha, marhamat. Ayollar bo'yicha gapiradigan bo'lsangiz, bu bir narsani ochiq aytish kerak. Toshkent shahrida oxirgi mana shu 10 yil, 15 yil ichida ajrashishlar soni keskin oshib ketdi. Buning natijasida ko'pgina bolalarimiz noto'liq oilada farzandlar katta bo'ldi. Ayniqsa bu bo'yicha mana oxirgi 2 yil ichida bir qancha ishlar qilindi. Umumiy soni tushirilyapti. Yunusobod tumani bo'yicha ham, lekin meni ko'p narsa o'ylantiradi. Bu bolalarning taqdiri nima bo'ladi? Sababi 2ta, 3talab qolib ketayotganlar bor. Hozir to'g'ri ajrashgandan keyin yoshlar ham, ayollar ham qizishib otasining uyiga borib olishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, lekin hayot o'tadi, ota-onalar ham o'tadi. Undan keyin ko'pgina holatda shunaqa bizga murojaatlar bo'ladi. Akasi bilan uy-joy talashayotganlari bor, boshqalari bor. Mana yaqinda bitta borib o'zim ham ko'rdim, bitta uyda, to'rt xonali uyda, uch xonasida aka-ukasi turibdi, bu yerda singlisi turibdi. Uch xonali uyga kapitalni qilib, chiroyli qilib remont qilib, buni uyini qaramay qo'ygan. Endi yomon tomoni, tang bitta o'sha xonadonda oshxonasidan foydalanish masalasi chiqyapti. O'sha uchun bitta ish qildik. Bizda tezlikda noyabr oyida 1412 ta bizda yokka yolg'iz ayollarimiz bor ekan. Ajralib shunaqa oila boqayotgan. O'sha yerda 1700 ga yaqin bolalar farzandlar katta bo'ldi. Ularni hammasi kriteriyasiga ajratdik. Birinchi savol qo'yildik uy joyimni muhtojga. Hozir bizda 92 ta uy joyimni muhtoji chiqdi. Bugungi kunda zudlik bilan ta'minlanish kerak bo'lgan. O'shandan 15 tasiga davlat yordami kerak, yo mahalla yordami. Qolgani imkoniyati bor. Tajbir qilib shunaqa holatlar bo'ldi. Nima deydi, olkasi yoki otasi birinchi to'lovni to'lab berishga rozi. Qizi ham rozi bunga. Mana mana shunaqa ajratib oldik. Hozir bu bo'yicha ishlamoq biz. Undan tashqari 363 tasi muntazam ravishda bizning tomondan nazorat kerak ekan. Har bitta o'sha kichik militsiya bo'limlariga bittadan ayol ofitser berdik. Bular to'rdan to'g'ri mutaxassislar bilan ishlaydi, shu mutaxassislar bilan birga kiradi. Tamta narsa gap plus ikkinchi tomoni ba'zi xalqimiz militsiya yoki prokuraturasi ozgina cho'chiydi. Ayol kishini ko'z oldingizga keltiringlar, formada kirib borishi o'sha oilaga. Ba'zi bir qaynona, boshqalar ham sal o'zini tutayotgan bo'lsa, sal fikrini joyiga keltiradi, boshqa qiladi. Buni ham ular o'zini tilda gaplashadi. O'zini tilda gaplashadi. O'sha uchun mana shunaqa ishlar qilyapti, lekin bir narsaga amin bo'ldimki, men o'zimni tajribadan kelib chiqib, biz hozir prezidentimiz yaratgan sharoitga qarab muloqot bo'lmagani, xalq bizga yetib kela olmagani, qancha-qancha masalalar tiqilib yig'ilib yotgani ham fakt. O'sha uchun lekin ayollar masalasi bo'yicha biz ularni kutib o'tirishimiz kerak emas. Qabulimizga yetib kelayotgani bor, yetib kelmayotgani bor. Sizga ikkita blitz savol. Birinchisi,
mana sizning xotin-qizlar qo'mitasi raisi bor, siz mo'vingiz. Shularga qanday siz ishlash uchun imkoniyatlar qilib berasiz? Masalan, bu kishi menimcha mo'vlaringiz ko'p, shular orasida lekin alohida mavqega ega. Qanday ular bilan ishlaysiz va qanchalik ularga erkinlik bergansiz ishlashga? Bu birinchisi, ikkinchisi Yunusobod tumani bu yili qancha investitsiya olib keladi? Chunki investitsiya kirsa o'sha ish joy bo'ladi. Ayollar ishlaydi, erkaklar joy topadi va ko'p konfliktlar o'zidan-o'zi yo'q bo'ladi. Marhamat. Demak, birinchi safar bu o'rinbosarimga men o'rinbosar emas, ayol sifatida qarayman. Sababiki, ularni har xil bo'lgan, bo'lmagan ishlarga nimaga jalb qilinmaydi. Ikkinchisi, o'zining xizmat vazifasidan kelib chiqqan ishni faqat talab qilinadi. Rahmat, to'g'risiz. Hokim bo'lsa bu hashar qilish, sipir-sidir qilish, tozalash qilish bizga ayollarga shunchalik noto'g'ri qaradi. Mana siz ham tajribali xotinsiz. Bu peshonamizda bo'ldi. Lekin bugun siz to'g'ri aytdingiz, bizning munosabatimiz o'zgarish kerak, to'g'rimi? O'zgarish, o'zgartirishimiz kerak. Shu, lekin undan tashqari mana hozir yaxshi tizim yaratildi, berdilar, siz sektor. Agar haqiqatdan sektor ishlasa, u tuman to'rdan bo'ladi. Haligi ma'lumotlar hammasi sektorga jamlanadi. Yaqinroq u hokimiyatga tizimga qaraganda pastroq, mahallaga yaqinroq. Undan keyingi mahalla. Ana o'shalardagi ma'lumotlarni hammasini faqat xotin-qizlarga emas, tashab qo'ymasdan hududdagi bo'lim-bo'lim mahalla sektor va tuman kesimida o'sha ma'lumotlarni yetkazib, o'sha ijrosini ta'minlashga yordam beramiz. Ikkinchi savolingiz bo'yicha, hozirgi kunda bizda shakllangan 3.5 trillionga yaqin, demak bu 400 milliondan ortiqroq rejamizdagi loyihalarimiz bor. Shundan 1.9 trillioni bu yilga rejalashtirilganmiz yoki bu ekvivalent 168 million tashkil qiladi. Bu reja yil boshida yoki yil oxirida bir marta olinadigan narsa emas. Sababi har kuni eshigimiz taqillab investorlar kelyapti, boshqalar kelyapti, bizga murojaat qilyapti. Ularga yordam berishimiz kerak. Va fursatdan foydalanib investitsiyani eng kichigi o'sha vaziyatlardan oila bitta oila tadbirkorligi. Prezidentimizda 377 qarorlari bor. 7% lik kredit. Mana mashinani o'zi ancha hozir ko'tarilgan masalalarning hammasini nima deydi, bu yechimni topishga yordam beradi. Yana Yakkasaroy va Bektemir tuman hokimlari bizda ishtirok etyapti. Tuman bo'lsa ham, bir-biriga yaqin bo'lsa ham, muammosi har xil. Bitta oilaning muammosi boshqa oilaga o'xshamaydi. Shuning uchun bitta qolipda emas, sizga boshqacharoq savol bermoqchiman. Sizning tumaningizda oila va ayol bilan bog'liq ko'zga ko'rinib turgan qanaqa muammo bor va 19-yilda qanaqa qilib yechishdi yangi mexanizmlarni hokim sifatida tatbiq qilasiz? Marhamat. Toshkent davlat pedagogik universitetining rektoriga shaxsan o'zlariga o'zi murojaat qilib domlalar psixologlar 4-chi kurs talabalari 62 tasi keldi tuman hokimiyatiga va 21 ta mahallani shu psixologlarga biriktirdikda yangicha bir tizim yaratdik. Ya'ni har bir mahallaga 2-3 ta professional psixologlar bilan domlalar bilan birga 4-chi kurs talabalarini haqiqiy joyiga chiqib o'rganishdi. Shuning uchun mana hozirgi kunda boshlandi bu tadbir. Uyma uy yurganda ham mahallaning o'zida shtab qilindi, ham sektor bay qilindi, ham mahalla bay qilindi. Hozirgi kunda asosiy bir yangiliklardan biri savolingizga mos shu psixologlarni xalqchi kirgizvordik. Bunaqa hali tajriba qilinmagan edi hokimiyat tizimida. Shuning uchun hozir 21 ta mahallamizda, Yakkasaroy tumanida 60 ta psixolog institut tarafdan hamda mahalla tarafdan hokimiyat tarafdan biriktirilib joriy qilindi. Mana endi bu natijasini ko'ramiz. Shunga qarab turib boshqa joylarda ham joriy qilish tajribasini qilamiz. Rahmat. Ikkinchi savol, Yakkasaroy tumani nisbatan kichik. Investitsiya olib kirishda o'ziga xos bir muammolari ham bor. Masalan, zavod fabrika qurib bo'lmaydi. To'g'ri gapingiz. Shuning uchun investitsiyani qaysi yo'nalishini ko'proq siz jalb qilasiz? Asosiy mana hozirgi kunda xizmat ko'rsatish sohasi, mana bu mehmonxonalar, biznes center va ko'p qavatli uylar. Reja 136 million dollar. Bu haqiqatda imkoniyati bor, sabab shu hozirgi yetib o'tgan mehmonxona, biznes center va ko'p qavatli uylar eskirib qolgan uylarni o'rniga yangi ko'p qavatli uylar yoki biznes sentrlarni qurdirish hisobiga asosiy xorijiy investitsiya shu yerdan keladi. Bektemir tumani hokimiga so'z bermoqchimiz. Marhamat, o'sha an'anaviy savol. Bektemir tumani endi nisbatan yangi tuman, bir tomoni Toshkent viloyatiga yaqin. Qanaqa muammo bor? Ayollarga xos bo'lgan, oilaga xos bo'lgan sizda qanaqa muammo bor ko'proq? Tumanda 4 ta sektor o'zini qabul kunlari bor. Undan tashqari tuman hokimiyatida ham 5 ta muvinni har bir kunida va hokim tuman hokimini juma kunida o'zini qabul kuni bo'ladi. Shu qabul kunlarida oila markazi bilan birgalikda o'rganilgan jarayonlardan kelib chiqqan holda o'ta og'ir
va ayollarni turmush darajasida ajrim holatlari ko'pligidan va boquvchisi bo'lmagan ayollarimizga birinchi navbatga navbatga qo'ygan holda bizni shu tumanda 12 ta yerli uy ajratdik yaqinda va 8 ta xonadonni ham yerli uylardan ajratdik va bundan buyog'iga ham mana 2019 yilga qo'yilgan rejalarimizda ham bir necha xonadonlar aniqlangan va buyog'iga ham uylar berish davom etadi. Facebookdan hozir mana savol kelyapti. Qodirjon Bumatov bizni ko'rib turibdi. Nima uchun davlat dasturi asosida qurilayotgan uy joylar tijorat maqsadida xususiy quruvchilar tomonidan qurilayotgan uydan qimmat? Demak, davlat tomonidan qurilayotgan uy 1 kvadrat metr uchun 4 million atrofida, xususiyda esa 3-3,5 million. Savol davomi bor ekan, uzr. 3-3,5 million narxlanyapti. 500 mingga farq qilyapti, deyapti. Navoiy shahrida. Bu savol hamma nimada har xil narx shakllanadi. Masalan, Qoraqalpog'istonda boshqacha narx bo'ladi, Toshkent shahrida, Navoiyda boshqacha bo'ladi. Chunki bu qurilish materiallarini yetib borish logistika, transport bilan bog'liq va o'sha joydagi energiya ta'minoti, umuman qurilish materiallarini ishlab chiqarish bilan bog'liq. Shuning uchun aniq bir, masalan, Toshkentda 3 milliondan oshmasin yoki Andijonda 5 milliondan oshmasin degan narsa bo'lmaydi. Bu uyni narxiga o'sha ishlab chiqarish, ishlatilgan materiallar, o'sha quruvchini salohiyati ham ta'sir qiladi. Endi bitta gapni odamlarga hozir siz ko'p faktorlarni keltirdingiz, uncha qizig'i yo'q bular ochig'i. Biz bugun mana shu investitsiya bo'yicha bo'lgan majlisda prezidentimiz juda yaxshi g'oyani aytdilar. Biz ilgari Qoraqalpog'istonga Toshkentdan g'isht yetkazgan paytimiz bo'lgan dedilar. To'g'rimi eshitdingiz-ku shu gap? Bugun biz logistika to'g'risida so'rayapmiz. Sement zavodlari o'sha har xil mintaqada bo'lishi, armaturani har xil mintaqalardan yetkazish, qurilish materiallarini. Shunda uy joyi narxi o'sha haqiqatdan ham ijtimoiy muhofazaga muhtoj odamlar, mana Bumatov hozir bergan savol bo'yicha juda to'g'ri bo'ladi. Uni narxi arzonlashadi. Shuning uchun men o'ylaymanki, shu siz ishlayotgan vazirlik bugun logistikani ustida. Siz narsani sharhlashingiz kerak emas. Shuni qanday qilish kerakki, Navoiy viloyati, Navoiy ham juda katta salohiyati bor. U yerda qo'shimcha ish joylarini yaratish, temir yo'lni kerak bo'lsa ishlatishki va bu albatta shu xususiy tadbirkorlar qurayotganda narxi arzon bo'lishi kerak. Bo'lmasa nimaga qurilyapti degan savol. Bu o'rinli savol. Menimcha bunga boshqa vazirlar siz qo'shimcha qilmoqchi edingiz. Va siz Bektemir bilamiz bu kichkina tuman qancha bir oyda 1 million investitsiya bajara olasizmi yo'q kafolatlaysizmi shuni marhamat bizi barcha tuman hokimlari har oy 1 million dollardan investitsiya majburiyatiga kafolat xati yozib berganmiz men o'ylaymanki bizda reja aniq Bektemirda o'zingiz yaqinda ko'rgan bo'lsangiz kecha kunda matbuot xizmatlarida Bektemir Baxt ko'li degan joy bo'lardi. Agar xabaringiz bo'lsa, Baxt ko'li bir necha yildan beri rohat qurug'ini oldida Baxt ko'li bu joy azgina nazarda chetda qolgan edi. Hozirgi kunda biz shu joyni qaytadan ta'minlash bo'yicha o'sha joyni, ya'ni katta ko'l qilib investitsiya olib kirish majburiyatini hozir yo'lga qo'yganmiz. U 7 ta lotdan iborat bo'ladi. O'sha har bir lotimizda o'ziga yarasha именно shu plyajni joy qilib kelgan mehmonlar, ya'ni aeroport yaqin bo'lganligi uchun o'sha yerda o'zida gastinsada qurilish bo'yicha agar oladigan bo'lsa, ijtimoiy uylar bu davlat dasturida qurilayotgan uylarda bu imtiyozli ravishda olinadigan xomashyolar bor. Bu birinchi masala. Ikkinchisi tadbirkor uy qurayotganda ko'pchiligi bu qurilish kompaniyasi emas, bu o'rtada turgan tadbirkor. Ya'ni qurilish kompaniyasiga zakaz beradi va o'zi hokimiyatlarga murojaat asosida yer olgandan keyin o'rtada o'sha sibistoimizdan tashqari o'zini narxi turadi. O'shaning uchun narx navo har xil yuqori darajada o'sishi mumkin. Biz bugun muhokama qilgan masalani aslida bosh yechimi hammasini yechadigan masala bu ayolni tadbirkor bo'lish. Men bu shaxsiy fikrim ko'pchilik qo'shilsa kerak. 19-yilda qancha tadbirkor ayol qo'shiladi ayollarimiz safiga. Va bugun siz ayollarga qanday ilhom beryapsiz sizda uyushmangiz tadbirkor bo'lish uchun qanday rag'bat beryapsiz? Marhamat. Muammo nimada iborat? Muammo qanchalik bu ayollar bozorga kirishga tayyor yoki bo'lmasa ishsiz ayollar ishga tayyor. Hozirgi ish beruvchilarning talabi nihoyatda katta va shu bilan birgalikda bozor qoidalari ham hamma uchun bir xil. Shuning uchun ayollarimiz tayyorgarligini oshirish uchun biz faqatgina yechimi ayollarni biznesga va kasbiy yo'nalishda o'qishlarini ta'minlab, ularni o'qitish deb
deb bilamiz. Va bu borada biz tizimli mana shu o'qitish sistemasini hukumatimizga taqdim etgan edik va bu yil xudo xolasa mana shu tizim nafaqat natijani beradi va samaradorligi bilan ajralib turadi. Balkim mana shu samarani o'lchash mexanizmi ham ta'minlaydi. Biz mana shu tizimni aprobatsiyadan o'tkazishga birinchi bo'lib mana bu yil 2019-yilda O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish vazirligiga takliflarimizni berdik va xudo xolasa mana shu loyihani amalga oshiramiz. Ikkinchi masala, men kuni kecha mana Surxondaryoda bo'lib keldim. Surxondaryo viloyati o'sha o'zlarini bir haftalik tayyorgarlik bo'lishga qaramasdan qabul qilishga vaqt topa olmadilar. Vaholanki bizni juda ham ko'p katta bir investitsion loyiha bo'yicha bir hafta tayyorgarlik bo'lganda mana qabul qilmadilar va men yana aytmoqchimanki davlat tashkilotlarining ish tutishi, ish yuritishi baribir oldingi bir tizimdagi bo'yicha qolib ketyapti. Biz keldik bundan ogoh edinglar. Shu uchrashib gaplashmoqchi edik chunki menga Shvetsiyadan vatandoshlarimiz chiqqan va dunyoda eng mashhur bo'lgan brendni franshizasini olib kelish to'g'risidagi loyihani muhokama qilishni iltimos qilishgandi va ularga to'g'ridan to'g'ri muloqotni tashkil qilib berish to'g'risida shu so'ramoqchi edim, gaplashmoqchi edim. Biz ba'zida uzoqlarda investor qidiramizda, lekin bizga murojaat eshigimiz taqillatib kelganda eshitmaymiz. Bu ham bir Rahmonbekka kamchiligimiz. To'g'rimi? Uyimizga o'zi keladi, eshikni ochib-ku, ochib. Faqat shuni yaxshi kutib olish. Sherzodxon, yana bitta narsa, mana shu nimaga shu uchrashmoqchi edik deb aytganimizda, Xotin-qizlar qo'mitasining xabari bormi deb aytishyapti. Xotin-qizlar qo'mitasi bilan juda ham tizimli hamkorligimiz bor. Mana biz hokimlarga aytmadik, nomarkazlashish to'g'risida prezidentimiz murojaatnomada alohida aytdilar. Bugun tuman hokimlari ko'proq mustaqil bo'lsin, shaharlar hamma Toshkentga qarab o'tirmasin, kerak bo'lsa viloyat darajasida. Lekin mana shu narsa bu yil menimcha odamlarimiz ongida sinish yili. Murojaatnomada prezidentimiz tuman shahar hokimlariga mustaqil bo'lishi, o'zlari qaror qabul qilishi va o'zlari mana hozir aytib o'tiribdilar, qarang, 1 million dollar investitsiyaga men kafolatman deyshyapti. Kafolat degani bu hozir og'zaki kafolat, lekin yil oxirida bu 12 million bitta tuman hokimi kamida olib kirgan bo'lishi kerak. Men o'ylaymanki, bu hozir siz mutasaddilar eshitishdi va ularning reaksiyasini keyin biz kutib qolamiz, keyin press-klubda. Rahmat. Opa, siz ham tashrif buyurganingiz, marhamat, so'z sizga. Marhamat. 2017-yili 15-dekabrda O'zbekiston Respublikasi prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonlama af bilan jazo muddatini o'tab oldindan chiqib mana keldim. Xudoga shukr. Prezidentimga minnatdorchiligim cheksiz. Boshim yerga tekkancha xalqimga, elimga, yurtimga, prezidentimga menga ishonch bildirgan mana shu yerdagi har bir insonga ta'zimdaman. Avvalambor. Hozirgi kunda ikki farzandning onasiman, 6 ta nevarani buvisiman. Uysiz, joysiz 30 yildan beri qiynalardik. Jinoyat shu narsaga olib bordi meni. Uysizlik jinoyatga olib bordi. Mana men shu qilgan ishimdan juda ham afsus pushaymondaman. Lekin mana jazo muddatini o'tadim. Lekin jazo muddatiniki o'tib keldim. Jazodan keyingi jazoni o'tash men uchun qiyin bo'ldi. Chunki jazodan keyingi jazo bu xalqning ichiga yana kirib, yana xalqning ishonchini qozonish, yana hurmat orttirish, yana insonlarga qo'shilish, ayollarni ichiga qo'shilish men uchun juda murakkab bo'ldi. Juda qiyin bo'ldi. Ammo lekin xalqimga rahmat, ishonch bildirdi. Mahallamga rahmat, hokimiyatimga, ayniqsa Xotin-qizlar qo'mitasi, tuman Xotin-qizlar qo'mitasidan to viloyat, respublikagacha qo'lini cho'zdi menga. Har tomonlama mukammal yordam bo'ldi. 25 million so'm kredit oldim. Hozirgi kunda kichkinagina sex ochib, 5 ta qizni ish bilan ta'minlab, juda chiroyli chevarxona ochdik. Bundan tashqari, o'sha qizlarimni ish bilan ta'minlashdan tashqari, menga O'zbekiston Respublikasi prezidentim Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonlama ikkita o'g'limga uy bilan ta'minlandim. Yuzingiz yorug' bo'lgani rost bo'lsin. Inshaalloh, Alloh rozi bo'lsin. Shuncha yo'lni bosib o'tibsiz, endi inson baribir adashadi. Albatta. Xudo buyog'iga tavfiq bersin va bir narsaki bugun mana siz o'sha joydan kelib, ish joyi yaratib, o'zingiz soliq to'lab, jamiyatimizga xizmat qilyapsiz. Bu menimcha bir xil odamda ishlagisi kelmaydi, shuning uchun ham bir namuna. Opa, katta rahmat, sizga biz omad tilaymiz. Rahmat. Jamiyatdan ayol yordam kutadi, yordam qiladi, ota-onasidan qiladi, qaynota-qaynotasi qiladi, tashkilotda ishlasa rahbar qiladi, hokim qiladi, hamma qilayotgan ishimiz ayollarga. Lekin bitta shu xulosa o'rnida bir Milliy gvardiyada ishlayotgan, mana ichki ishlar tizimida ishlayotgan ayollarimizni bir ibrat namuna sifatida biz taklif qildikki,
baribir ayol o'zi uchun o'zi kurashishi kerak, Tanzila Kamolovna. Birinchi baxt uchun o'zi qadam qo'yish kerak. Mana Hindistonni ko'p yillar Mahatma Gandining mana so'zlari bor. Hindiston ayollarini hayoti o'zlarining qo'lida. Bu ham bir ibrat. Shuning uchun mana Milliy gvardiyadan opamizni, Ichki ishlar vazirligidan mana forma kiydinglar, erkaklar bilan barobar ishlayapsizlar. Oson bo'lmagandir bu. O'z-o'zidan kelmagandir. Shu ayollarimiz ko'rib turibdi. Shu kasblarni tanlab shu baxtga erishishdi, yo'llarini, sirlarini aytsanglar, marhamat. Mana Briz mayor ekansiz, Briz kapitan, bu o'zi emas bu darajaga. Marhamat. Avvalambor bu kasbni tanlashda haqiqatan birinchi havas bo'ladi. Masalan, o'sha chiroyli formalarda yurgan harbiy ayollarni ko'rganimizda, masalan, o'zim ham shu kasbni tanlashimda shu narsa sabab bo'lgan. Lekin bu kasbning ichiga kirganimizda baribir mashaqqatlar bor. O'ziga yarasha qo'yilgan funksional vazifalarni bajarish kerak bu narsada. Lekin bu bilan bir qatorda insonda shu pedagogika psixologiya fanida shu narsa borki, insonda agar motivatsiya kuchli bo'ladigan bo'lsa, u har qanday to'siqni yengib o'tadi. Endi hozir bugungi yig'ilgan ishtirokchilarning orasida biz ko'p juda ham eshitdik, ayollarni har sohaga jalb qilish bo'yicha. Bu bilamizki, fanda va jahon tajribasida shu narsa aytilganki, ayol kishi, masalan, shu ikkita jinsni o'rtaga qo'ygan paytda, ayol jinsini agar maqsadga erishish tamoyili bo'yicha qo'yiladigan bo'lsa, ayol kishi hech qachon qaytmas ekan. O'sha qo'yilgan maqsadni oxirgacha yetmaguncha qo'ymas ekan. Shuning uchun ham bu narsani qo'llaganda mana hozir ko'ramizki, jahonda taniqli bir ayollarimiz bor yoki boshqa holatlar borki, bu narsa biz uchun ibrat bo'lib kelmoqda. Va shu qatorda masalan o'zimni ham shu kasbiy faoliyatimizda yuqori qo'mondonligimiz tomonidan ayollarga nisbatan imtiyozlar, ya'ni masalan erkaklarga qaraganda masalan 1 soat vaqt bizga vaqtli javob berib borishlari yoki bo'lmasam qanaqadir bir imkoniyatlar yaratib beriladiki, lekin bu narsa bilan men ayol ekanman, men ketsam vaqtli ekan, vaqtli ketsam yaxshi bo'lar ekan deb uyda qanaqadir bir holatlar emas. Lekin o'sha bizga qo'yilgan vazifani muddatdan oldin ham hattoki bajarib berishga, chunki bizga bir narsa imkoniyat berildimi, imkoniyatdan oqilona foydalanib shu ayol erkaklarning orasida ham namuna bo'lishga harakat qilamiz. Yana bitta narsani qayd etib o'tmoqchimanki, sharq ayoli hech qachon men shu ishni ishlayapman, men rahbar ayolman yoki boshqa narsa emas. Oilasini, farzandlarini hech qachon unutmaydi. Agar bu narsa bor ekansa, men hech qachon ishonmasdim. Shuning uchun hamma o'zini kasbiy faoliyatini amalga oshirayotgan paytda aynan o'sha biz aytdikki, uyga borgan paytimizda yoki boshqa narsaga vaqt qolmaydi. Lekin pedagogikada yana bir narsa borki, ibrat degan metod bor. Bu ibratni ko'rgandan keyin farzandlarimiz ham mana onam, otam shu narsani ish qilyapti-ku, men ham shunga borib intilishim kerak degan holat bo'ladi. Masalan, o'zimizni ham farzandimizni misol qilib aytadigan bo'lsak, universitet talabasi maktabning eng oldi sportchilari hisoblanadi. Shuning uchun shu ibrat namunasini ham oldinroqqa qo'yib aytadigan bo'lsak, bu ham juda yaxshi bo'lardi. Bugungi xotin-qizlar mavzusi, murojaatnomada belgilangan vazifalar va ba'zi biz uni doirasidan ham chiqib ketdik, chunki bu hayot va bir-biriga uchraydigan to'qnash keladigan masalalardan boshqa masalalar kelib chiqadi. O'ylaymizki, biz atroflicha bu masalani muhokama qildik va nafaqat bu biz ham yanvar oyida, balki yil davomida murojaatnomada belgilangan masalalar bo'yicha mana parlament tasida eshitishlar bo'ladi. Press-klubda bu mavzularni biz davom ettiramiz. Shuning uchun biz spikerlarimizga katta rahmat aytamiz. O'ylaymizki, bizga yana shu masalada kimda qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, qanday mana shuni takliflar bo'ladigan bo'lsa, biz blogerlardan, jurnalistlardan va umuman jamoatchilikdan juda minnatdor bo'lamiz. Chunki bu juda muhim mavzu va biz keyingi xalqaro press-klub yig'ilishlarida murojaatnomada belgilangan boshqa vazifalar va masalalar bo'yicha siz bilan batafsil gaplashamiz. Hozircha esa xayr. Nilufar, men o'ylaymizki, keyingi sessiyamizda biz faol bo'lishimiz kerak. Xalqaro press-klubning keyingi sessiyalarida uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.